Hop, assalomu alaykum aziz do'stlar. Barchangizni ko'rib turganimdan juda ham xursandman. Hop. Master klassimizni boshlab borishdan oldin sizlar bilan bir aloqada bo'lib olamiz. Imkon qadar faol bo'lamiz. Kommentariyada o'z fikrlaringizni qoldirib turasizlar. Ya'ni men bu yerda hozir kuzatib boraman. Sizin savollaringizga vaqti vaqti bilan javob beraman. Bu qisqagina bo'lmaydi, ancha uzoq davom etadi streamimiz. Imkon qadar sizga o'rinli, foydali bo'lgan ma'lumotlar ulashiladi. Xo'p. Birinchi navbatda mana hozir demak biz bot orqali ham kanallarimiz orqali ham xabarini yetkazdik. Hozir birin-ketinlik bilan ulanib boraverishadi. Keyinchalik qo'shilganlar bemalol uni orqaga qaytarib ko'rishlari mumkin bo'ladi, o'tkazib yuborgan qismlarini. Shu sababli biz endi vaqtini kelishganmiz, o'sha vaqtda boshlayveramiz. Xo'p, birinchi navbatda ovoz yaxshi borayaptimi? Aynan mana shu tomonga alohida to'xtalib o'tishligim kerak. Ovoz yaxshi borayotgan bo'lsa, hech qanday muammo bo'lmayotgan bo'lsa, yaxshi ko'rayotgan bo'lsangiz, bitta shu kommentariyaga plus qoldiradigan bo'lsangiz, yaxshi bo'lardi. Hop, plus ozgina past. Aynan nima ozgina past? Ovoz biroz ko'tarishligimiz mumkin bu holatda. Endi yaxshimi? Plus. Hop. Yaxshi. Tak. Shum bor. Hozir ko'ramiz. Menimcha endi yaxshi bo'lishi kerak. O'z tekshirib ham ko'rdim. No streamda o'zim ham tekshirishligim mumkin ovozni. Da, yaxshi. Xo'p, xush kelibsiz. Mana mobil dasturlash bo'yicha master klassimizni boshlaymiz. Ertaga o'tkazib yubormang. Bizni alohida asosiy vebinarimiz bo'lib o'tadi. Hozir esa asosiy e'tiborni faqat koding qismiga qaratamiz. Ya'ni siz bilan Flutter'da ish olib borib ko'ramiz. Flutter muhitini his qilib ko'rasiz. Ya'ni agar ilgari Java Android bilan shug'ullanganlar bo'lsa, umuman native Android bilan yoki native iOS bilan shug'ullanadiganlar bo'lsa, Flutter'da o'zlarini yanada yaxshiroq his qilishadi. Sababi Flutter ancha qulay. Birinchi umumiy tushunchalar bering deyishyapti. Albatta men hozir agar kommentariyaga qaramaydigan bo'lsam agar bundan xafa bo'lmaysiz. Sababi hozir aytiladigan gaplar bor, ularni gapirib olaman va savol javobga alohida pauzalar qilib yuzlanib o'taman. O'sha paytda savollaringizni berishligingiz mumkin bo'ladi. Xo'sh. Hozir e'tiborni qaratishimiz kerak bo'lgan jihat nima uchun aynan Flutter? Biz buni Kaspin botda alohida yaratib o'tgan edik. Agar Telegramda kimdir bizdan ushbu botimizdan foydalangan bo'lsa, Kaspin bot deb nomlangan bot ishlab chiqqanmiz va u yerda mobil dasturlashni har xil qismlarga ajratib qo'yganmiz. Va o'sha yerdan Flutter gibrid dasturlash gibrid mobil dasturlash ro'yxatiga o'rin egallagan. Nima sababdan gibrid deydigan bo'lsa, ya'ni gibridda bir emas, bir nechta platforma uchun, demak, bir vaqtning o'zida kod yozish imkoniyatini mavjudligi nuqtai nazaridan gibrid dasturlash demak ro'yxatidan o'rin egallagan edi. Ya'ni biz agar Java'ni biladigan bo'lsak yoki Kotlin'ni biladigan bo'lsak, biz faqat va faqat Android'ga yozadigan bo'lsak yoki Swift'ni, Objective-C'ni biladigan bo'lsak, faqat va faqat iOS'ga yozadigan bo'lsak, Flutter'ni bilgan holatda, ya'ni Dart dasturlash tili va Flutter SDK'ni bilgan holatda biz bir vaqtning o'zida ikkala texnologiya uchun ham yozishligimiz mumkin bo'ladi. Qolaversa, Flutter o'zining ikkinchi versiyasini e'lon qilgandan so'ng, Flutter 2 ni chiqargandan so'ng, Flutter Web ham ishga tushdi. Ya'ni u boshida alfa, beta bo'ldi va hozir release'ga chiqdi. Endi Flutter'da web ilovalar ham yaratish imkoniyati mavjud bo'ldi. Biz esa kurs davomida, ushbu dars davomida Flutter'ni mobil dasturlash nuqtai nazaridan ko'rib chiqamiz. Sababi buni o'zi juda katta mavzu. Sizlar bilan birgalikda aynan mana shu nuqtai nazarda ish olib boramiz. Agar siz tayyor bo'lgan bo'lsangiz, men hozir kommentariyaga demak yuzlanaman va sizlardan
plus qo'yishingizni so'rayman. Qachonki agar siz kompyuteringizda Android Studio yoki VS Code'ni o'rnatib olib, unga Flutter'ni joylashtirib bo'lgan bo'lsangiz, plus qoldiring, aks holda minus qoldiring. Kuzatib turaman. Faqat shu narsani hisobini olishligimiz kerak. Live stream bo'layotgan vaqtda 10-15 sekundga kechikib borishligi mumkin mening javoblarim. Demak, plus, plus, minus, minus, plus, plus. Pluslar ko'p nazarimda. Lekin bir kishi 3-4 talab plus joylashtirishyapti. No, yaxshi, baribir pluslar ko'p. Biz buni oldinroq e'lon qilgan edik kanalda, ya'ni masterclass bo'ladi. Masterclassda qatnashmoqchi bo'lsangiz, albatta shaxsiy kompyuteringizda Android Studio'ni yoki VS Code'ni o'rnatib, unga Flutter'ni moslashtirib oling deb alohida 3 ta darsimizni ham chiqarib qo'ygan edik. Shu sababli siz agar hozirgacha tayyor bo'lib kelgan bo'lsangiz, bu yanada yaxshiroq bo'lar edi. Sababi hozir biz to'g'ridan-to'g'ri kodga o'tib ketganimizdan keyin biz alohida tuzatish ishlariga qayta olmaymiz. Demak, unda pluslar ko'p ekan, bundan xursandman va biz unda boshlaymiz. Xo'p, sizlar bilan tak. Hozir mana Figma da turibmiz. Ko'rsatib o'taman. Figma'da bir necha xil loyihalarni taqdim etib qo'yganman. Bundan tashqari yana boshqa loyihalarni ham ko'rishligimiz mumkin. Ko'pchiligimiz foydalanadigan TikTok. Aynan ushbu TikTok UI'ni siz bilan birgalikda Flutter'da chizib ko'ramiz. Buni o'zi masalan 40 daqiqa, 30 daqiqa vaqtdan 1 soatgacha bo'lgan muddatda tezgina chizib tashlashligimiz, yasab tashlashligimiz, balki undan ham kam vaqtda qilib qo'yishligimiz mumkin, lekin imkon qadar men harakat qilamanki bu narsani, demak, obdan baribir detallarigacha tushuntirib berishga. Shu sababli darslarimiz biroz cho'ziladi. Har bir layoutlari nima, widgetlari nima, shularga alohida to'xtalib o'tib yasashga harakat qilamiz. Keyinchalik agar zerikib yoki charchab qolmaydigan bo'lsangiz, keyin boshqa bir nimaga o'tib ketishligimiz ham mumkin. Dizaynlarga ham o'tib ketishligimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, hozir esa siz bilan, demak, Android Studio'ga qarab yo'l olamiz. Menimcha ko'rinish bera boshladi. Xo'p, savollaringizga keyin alohida to'xtalib o'tamiz. Savollar uchun alohida vaqt ajratamiz hali. Demak, biz Android Studio'da turibmiz. Android Studio'da Flutter menda o'rnatilgan, hozir loyiha ham ochiq holatda turibdi. Mutlaqo noldan loyiha yaratib boshlaymiz. New Flutter project tanlanadi. Faqat nimasiga, shablonga, temaga ahamiyat bermaysiz. Buni men o'zimga moslashtirib olganman. Ya'ni xona yorug'ligidan kelib chiqib, shundan kelib chiqqan holatda kimdir o'zgartirmoqchi bo'lsa, shunchaki file settingsdan mana appearance'dan high contrastga qo'yib olganman. İstəsəz uzgartı olayım. Boşçada bana bu dark kola görünüşləmi turgan boladı ataşmasan. Bana bu halatda bolişliğim mümkün sizde. Ben şunu high contrastga koyup olgan mən. Galatı halatda karaması yengiz üçün ayıta yapman. Demek file new Flutter projectini tanlayımız. Ve yenge Flutter loyihasını yaratıp otamız. Bana Flutter'ını tanlayman bu yoktan. Flutter SDK tanlangan bo'lishligi kerak. Agar Flutter'ni o'rnatib olgan bo'lsangiz, buni bilishligingiz lozim. Xo'p, next va bu yerda endi loyihaga nom berishligimiz kerak. TikTok lesson deb nom beraman. Yo shunchaki masterclass deb nom bera qolayin. Masterclass. Loyihaga nom bergan vaqtda quyidagi formatda demak nom berishga odatlaning, ya'ni ikkita so'zni mana bu underscore bilan yozgan holatda. Ko'pincha agar bosh harflarni fayl nomlariga ishlatadigan bo'lsangiz, Flutterda xatolik yuzaga kelishligi mumkin. Proyekt lokatsiyasini tanlaysiz, menda shu lokatsiya bo'laveradi. Description. Biror narsa yozib qo'yaman. Master class about Flutter development deb qo'yaman, masalan.
va organization tanlashligingiz kerak. Bu yerda o'zi odatda web domen yoziladi. Men bunda masalan uz programmer deb qo'yaman. Ya'ni programmer.uz degan sayt bor. Demak, men uni uz.programmer desam organizationga kiradi. Tartibini o'zgartiramiz. Agar sizda ham sayt bo'lsa, shunday qilib qo'yasiz yoki com.example dan farqli ravishda. Baribir siz uni keyinchalik Google Play ga qo'ygan vaqtingizda sizdan veb-sayt talab qilib qolishligi mumkin. O'sha paytda bu narsani ta'minlash kerak. Demak, Android va iOS uchun mo'ljallangan tillarni. Xo'p, endi o'zi biz Flutter, Dart'ta yozganimiz bilan, lekin shunday kezi kelib qoladiki, biz baribir Android uchun alohida, iOS uchun alohida kod yozishimizga to'g'ri kelib qoladi. Bu nima uchun kerak? Masalan, qurilmalar har xil, to'g'rimi? Android qurilma boshqa, iOS qurilma boshqa. Masalan, iOSda faqat iPhone'da ishlasangiz, Androidda esa Mi bo'lishligi mumkin, Samsung bo'lishligi mumkin. Va bu qurilmalarni o'ziga yarasha xarakteristikasi bor. Masalan, uni kamerasi ikkalasiniki boshqa xil bo'lishligi mumkin. Xotira bilan ishlash imkoniyati boshqa bo'lishligi mumkin. Aynan mana shunaqa holatlar yuzaga kelgan vaqtda oddiy ikkalasi uchun universal bir xil kod yoza olmay qolamiz. Ya'ni yozsak agar bittasi ishlamay qolishligi mumkin. Ya'ni kamerani ishga tushir deydigan bo'lsak, agar masalan iOSda ishga tushmay qolishligi mumkin yoki Androidda ishga tushmay qolishligi mumkin. Chunki ularning, demak, qurilmalari ikki xil bo'lganligi uchun. Aynan o'sha vaqtda biz har bir qurilmaga alohida kod yozishimizga to'g'ri kelib qoladi. Shu sababli biz oldindan tanlab qo'yamiz. Kotlindami yoki Swift Java'dami? iOS uchun esa Objective-C da yoki Swift'da qaysi birida yozamiz deb tanlab qo'yamiz. Masalan, Kotlin bilan Swift tursa agar maqsadga muvofiq bo'ladi. Agar siz Java'ni biladigan bo'lsangiz, Java'ni tanlaysiz. Android tiliga Java'ni qabul qilgan, iOS'ga masalan Swift'ni yoki Kotlin bilan Swift'ni. Xuddi shu holatda. Endi boshlang'ich ushbu darsimiz uchun bularga chuqur kirmaymiz, shu sababli Kotlin Swift turaversa va platformalarda Android, iOS belgilashligingiz mumkin. Ko'rib turganingizdek, ayni vaqtda Linux, macOS hamda Windows bular hali adashmasam beta versiyada turibdi, aynan ushbu stream bo'layotgan vaqtda. Web esa release-ga chiqqan, ko'rib turganingizdek, mana web ham bu yerda mavjud. Xo'p. Hozir full ekranda qiling degan savol kelgan. Ko'pchilikda bu menimcha ko'rinish bilan muammo yuzaga kelgan. Men hozir buni ko'rsatib o'taman. Demak. Menimcha endi bo'ldi. Menimcha ko'rinish bera boshladi. Barchaga shu haqda ma'lumot ketyapti new project yaratilgan vaqtida. Xo'p. Demak, bu bo'ldi. Mana shu holatda ish ko'ramiz endi. Uz programmer shu holatda sozlab oling. Men o'zi kommentariyaga qarayapman. Shell qilinganda bir faqatgina VS ko'rinib turdi faqat. Ya bo'ldi, tushunarli. Xo'p. Shu bilan finishni bosamiz. Demak,
Benim için de buldu. Ovoz yo'qolib qoldi deyilyapti. Hozir qanday? Menimcha ovoz ishga tushgan bo'lishligi kerak yana. Buni to'g'irlab o'tdik. Ovoz bor. Yaxshi eshitilayotgan bo'lsa plus qoldiramiz do'stlar. Demek plus plus gele başladı. Benimce ama yaxşı işleyipti aynı vaxtda. Xo'p, endi Android Studio'ya qaytamiz. Android Studio'da bana bizde Masterclass Flutter proyekti bu yerde hosil qilindi. Flutter'da endi fayl strukturası olan tanıştırıp o'taman. Qısqacha bu haqda albatta asl to'xtalib o'tamiz. Demek bizde Android, iOS hamda Lib kataloglarga to'xtalaman. Android katalogida Android'ga tegishli bo'lgan fayllar, iOS katalogida iOS'ga tegishli bo'lgan fayllar, Lib'da esa bizni ana shu Flutter'da ishlab chiqadigan loyihalarimiz Dart fayl ko'rinishida taqdim etiladi. Bu test esa loyihani test qilish uchun alohida yo'nalish bor, testing deb nomlangan Flutter'da. Bu narsani demek özü yukarı dereceye çıkkandan ki alohida testler yazıladı loyihani ishga tushirishlik uchun. Bu şey fayllar bilan ishlash uchun kerak bo'ladi. Bu ID'ler o'sha Android Studio'dan generate qilingan avtomatik fayllar, Dart tool'lar ham. Bularga alohida to'xtalib o'tirmayman hozir, sababi bu to'liq kursda ko'rib chiqiladigan tushunchalar. Biz faqat hozir fokusni Flutter bilan Dart'ga qaratamiz. Bu yerda keltirilgan fayllar git ignore, bu o'sha git fayllarda tabi ignore qilishligi kerak bo'lgan ayrim fayllarning manzillari bu yerda yoziladi. GitHub'da ishlagan vaqtimizda kerak, metadata packageslar shular jumlasidan. Bu yerdan eng ko'p ishlatadiganimiz pubspec yaml fayli hisoblanadi. Ya'ni bu yerda biz internetdan har xil packagelarini ko'rishligimiz mumkin bo'ladi. Packagelar fayllarning boshqaruvini yangi package qo'shib dasturimizda bundan foydalanishligimiz mumkin bo'ladi. Pubspec lock esa pubspec yaml'dan kelib chiqqan holatda ishga tushiriladi. Umuman olganda qisqacha aynan mana shu. Biz hozir fokusni qaratishimiz kerak bo'lgani mana bu. main.dart fayl lib katalogi tarkibida main.dart fayli hisoblanadi. Aynan mana shu main.dart faylda birinchi bo'lib ishga tushadigan faylimiz va bizga dasturning dastlabki ko'rinishlarini aynan mana shu main.dart fayli ko'rsatib beradi. Xo'p. Hozir masalan bu avtomatik o'zi kod yozib qo'ygan biz loyihani yaratgan vaqtimizda yuqorida bizda menyu, mana bu yerda esa biz qurilmani tanlaymiz. Biz agar bu yerda mana menda hozir 3 ta qurilma o'rin egallayapti. Agar sizda bu bo'lmasa, mana bu yerda AVD manager mavjud. Ayni mana shu AVD managerga kirasiz va bu yerdan virtual device qo'shib olishligingiz mumkin. Bu sizga emulator chiqarib beradi. Emulator deyilganda mana sizlarga ko'rsatib o'taman buni. Tak. Mana bu holatda bo'ladi. Ya'ni bu o'sha sizning dasturingiz ishga tushishligi uchun maxsus qurilma. Bu bitta variant. Yoki sizda yana shunday imkoniyat mavjud. Visor deb nomlangan ilova bor. O'sha Visor ilovasiga o'rnatgan holatda siz telefoningiz bilan kompyuteringizni bog'lab qo'yishligingiz mumkin. Bu haqda ham hali batafsil to'xtalib o'tamiz. Demak, hozir demak Chrome'ga tashrif buyuraman va sizlarga ko'rsatib o'taman. Mana Chrome'ga kiramiz. Mana Visor deb izlaymiz bu yerda. Mana Visor IO. Visor IO'da mana shuni o'rnatib olasiz, mana download qilasiz. Download qilgan vaqtingizda bu o'zingizga mos holatda chiqadi. Keyin o'sha Visor o'rnatib olganingizdan keyin o'sha Visor'ga kirasiz. Men hozir kirib ko'rsataman buni.
Vizor ishga tushsa. Xo'p. Bo'ldi, hozir ekranni share qilib ko'rsataman. Chrome. Negadir Vizor'da lekin topolmadı bu. Vizor'da lekin hozir men stream davomida bu yerda chiqmayapti. Shu sababli shu holatda buni qoldirib turaman. Lekin Vizor'ni o'rnatib oladigan bo'lsangiz, o'sha telefoningiz bilan kompyuterni bog'lab qo'yishligingiz mumkin. O'sha telefoningizda bemalol ko'raversangiz bo'ladi. iOS emulator bormi deb savol kelibdi shu nuqtai nazarda. iOSda emulator va simulator mavjud bo'ladi. Bu narsa faqat macOSda ishlaydi, ya'ni Windowsdan turib iOSda run qilib bo'lmaydi. Shu narsaga ham ahamiyat berasiz. Faqatgina agar siz iOS demak dastur yaratmoqchi bo'lsangiz, Windowsdan turib yaratish imkoniyati mavjud emas. Bu narsani Mac kompyuterlarda turib amalga oshirasiz. Xo'p. Mayli, biz loyihaga qaytamiz unda. Demak, loyihani hozir ishga tushiramiz siz bilan. Virtual device'ga birinchi to'xtalib o'tayin. Virtual device'dan ko'rsatib o'tayin. Mana shu holatda. Virtual device. Bu yerda mana create virtual device'ni tanlaydigan bo'lsak agar, mana bu yerda har xil qurilmalar chiqadi. O'sha qurilmalardan o'zingizga mos kelganini tanlaysiz. Bu yerda mana resolution keltirilgan, density keltirilgan o'lchamlari, masalan. Masalan, men Nexus One ni o'rnatib olganman o'zimga. Tanlaysiz. Qanaqasi kerak? Masalan, Pixel. Mana Pixel 3a o'rnatilgan menda. Tanlaysiz, Next ni bosasiz. Bu yerda download qilishligingiz kerak bo'lgan versiyalarni download qilib olasiz. Bu API level deyilganda Androidning versiyasi hisoblanadi. 30, 29, 28, 27 ko'rinishida darajalari keltirilgan. Bu esa mana target nomlanishi. Masalan, Android o'zi xuddi shundayda. Android 30 degani, masalan, Android 11 API level 30 degani Android 11 ni anglatadi. Telefoningizdagi versiyasi mavjudku, xuddi shunday. 10 desagar, masalan, 29 va hokazo shu tariqa. Keraklilarini o'rnatib olasiz va finish. Shu bilan bu yoqda virtual device ishga tushadi. Bir o'zingizga keraklisini tanlaysiz va uni ishga tushirasiz. Ishga tushirgan vaqtingizda sizga quyidagi holatda demak mana bunday virtual device hosil qilib beriladi. Demak, biz kod yozamiz. Kod yozgan vaqtimizda mana yuqoridan biz tanlashligimiz kerak aynan qaysi qurilma ishga tushganligini. Uni tanlaganimizdan keyin o'sha qurilmada biz yozgan kodlar ishga tushib ko'rinish bera boshlaydi. Hozir biz loyihani yaratdik, to'g'rimi? Shunchaki yaratdik, hech qanday kod yozganimiz emas. Shuni bitta ishga tushirib ko'ramiz. Bu biroz vaqt talab etadi. Ishga tushgunga qadar. Mana pastda o'zi yuklanayapti. Toki unga qadar men sizlar bilan suhbatlashib turishim mumkin bo'ladi. Hozir esa men kommentariyaga qarab yura olaman, toki loyiha ishga tushguniga qadar kommentariyadagi ayrim bir savollarga javob berib turaman. Okay, necha oyda to'liq o'rganib olsa bo'ladi deyilibdi. Bu sizni imkoniyatingizga bog'liq. Aynan bitta muddat aytib bo'lmaydi bu yerda. Qaysiki agar sizda background bo'lsa, ya'ni boshqa bir dasturlash muhitida ish olib borgan bo'lsangiz, juda kam vaqt talab etadi. Masalan, Flutter'ni tushunib, Flutter'ni ishlata olishga meni shaxsan o'zim kecha jonli efirda ham bu narsani aytgan edim Instagramda. Bir hafta vaqt ketgandi. Bir hafta davomida uni o'rganib oldim. 3 hafta davomida praktikada bo'ldim.
Bo'ldi, shu bilan katta loyihalar demak ishlab ketyapman. Chunki menda background bor edi, native Androidda ishlagan edim. Va boshqa dasturlashtirishlardan ham xabarim bo'lganligi uchun bu muammo bo'lmagan. Mutlaqo noldan boshlaydiganlar o'zi 6 oy muddatdan 1 yilgacha bo'lgan muddatda o'rganib olishliklari mumkin. 6 oyda ham qanday bir tushunchaga ega bo'lishadi, lekin mustaqil loyiha yaratib keta oladigan holatda o'zi 8 oy, 1 yil muddatda o'zi yaxshigina loyihalar yarata oladigan darajaga chiqib olishlik mumkin. Charchashlar yo'qmi? Yo'q, charchashlar yo'q. Rahmat, salomat bo'ling. Flutter'ga bir hafta ketdi menda. Flutter'ni sintaksisini ko'rib chiqishligimga bir necha soat ketdi, dart tilini. Sababi konsepsiyani o'zi hamma dasturlashtirishlarda bir xil, faqat sintaksisini o'rganib chiqdim. Flutter'ni package'lari bilan ishlashdan tortib, toki umuman bitta kichik loyihani o'sha API bilan ishlash bo'ladimi yoki blok provayderlari bilan ishlash bo'ladimi, bir hafta vaqt mobaynida o'rganib chiqdim va 3 hafta praktikada bo'ldim. Bo'ldi. Xo'p, mana ko'rib turganingizdek, biz hozir qurilma. Qurilmada loyihamiz o'rnatilib olinayapti va ishga tushibdi, uni ko'rsatib o'taman sizga. Mana ko'rib turganingizdek. Mana quyidagi holatdagi loyiha vujudga kelgan bizga. Bu avtomatik tarzda Flutter'ni o'zi yasab qo'yadi. Birinchi marotaba Flutter'da loyiha yaratganingizda mana shu loyihani ko'rasiz. Buni ishga tushirib ko'ramiz. Bu nima qiladi? Shunchaki plusni bossangiz agar bitta birni qo'shib ketaveradi shu nimaga. Ko'rib turganingizdek, oddiygina sodda dastur. Buni avtomatik Flutter o'zi yasab tashlagan. Biz esa nima qilamiz? Biz esa endi kodlarga qarab yo'l olamiz va o'sha kodlarni sizlarga tushuntirib beraman imkon qadar. Xo'p, birinchi bo'lib eng yuqoriga, birinchi mana shu hozir ishga tushgan loyihani o'zi nima bo'layotganligini ko'rsatib o'taman. Undan keyin o'chirib tashlaymiz, boshqatdan o'zimiz yozamiz. Xo'p, ahamiyat berasiz. Birinchi bo'lib mana importda material dart qo'shib olinyapti. Import deyilganda qo'shib olish nazarda tutiladi va material dart mavjud. Bu material design u yerda har xil ko'rinishda, mana kontrolni bosib ichiga kirsagan bo'ladi. Va bu yerda har xil klasslar, har xil ko'rinishdagi kodlar mavjud. Biz uchun allaqachon demak tayyorlab qo'yilgan kodlar hisoblanadi. Bu kodlardan biz o'sha loyihamizni strukturasini shakllantiramiz, har xil elementlar qo'shamiz va hokazo shu holatda davom etib ketadi. Material dartni qo'shib olishligimiz kerak. Undan keyin mana bizda main deb nomlangan funksiyamiz ishga tushadi. Ya'ni yozib o'tilyapti, bu void ko'rinishida, ya'ni funksiya hech qanday qiymat qaytarmaydi. Bu e'lon qilinishi, funksiyaning nomi, main va funksiya tanasi ochib berilyapti. Endi bu har bitta nuqta vergulgacha to'xtalib o'tira olmaymiz, sababi bu yerda juda ham ko'p narsalar bor. Men qisqacha to'xtalib o'taman, faqatgina asosiy buyruqlarga, undan keyin loyihaga qarab yo'l olamiz. Run app deb nomlangan alohida funksiya bor. Mana kontrolni bosib kirsak agar, bu o'zi bizda qo'shib olinadi mana. Yuqorini izohga olib qo'ysak, run app ishga tushmaydi, yo'qolib qoldi, ko'ryapsizmi? Sababi bizda material dart kerak. Yoki mana Cupertino dart fayli kerak. Aynan mana shu funksiya bizlarga proyektni ishga tushirib beradi. Mainni ichiga shu funksiyani chaqiramiz va uning ichida esa biz maxsus o'zimizni, demak, widgetimizni shakllantirishligimiz kerak. Widget nima desa, mana widget, mana bu yerda yozib qo'yaman, widget Flutter'da mavjud barcha narsa deb qo'yaman. Buni endi qanday qabul qilishimiz mumkin? Flutter'da vujudga keltiradigan, mana shu ko'rinishini shakllantirib beradigan, strukturani, UI'ni shakllantirib beradigan barcha narsa Flutter'da widget hisoblanadi. Widgetlarning esa o'ziga yarasha turlari bor. Ularga alohida-alohida to'xtalishlik kerak. Bunga esa hozir buni to'liq kursda ko'rib chiqishlik kerak, sababi biz buni 1-2 soatlik dars mobaynida ulgurmaymiz. Men qisqacha to'xtalib o'taman. 2 xil ko'rinishdagi widget, stateful hamda stateless deb nomlangan widgetlarimiz turkumi mavjud. Bu turkum tarkibida esa biz har xil ko'rinishni
shakllantiradigan widgetlarni joylashtirishligimiz mumkin bo'ladi. Keling, cho'zib o'tirmagan holatda davom etamiz. Run appni ichida my app chaqirilyapti. Bu alohida class. My app esa stateless widgetga bog'lab qo'yilgan mana extensor orqali. Boshqa dasturlash tilini biladiganlar buni juda yaxshi tushunishadi. Ya'ni bu yerda inheritance vujudga kelyapti. Mana pastida ham xuddi shunday. Ko'rib turganingizdek, stateful widgetga bu bog'lanayapti. Biz hozir siz bilan buni yaxshi tushunib olishligingiz uchun keraksiz narsalarni hammasini olib tashlaymiz. Mana bu ikkita slash bilan yozilgan hamma narsa kommentariya. Bular bizlarga umuman kerak emas. Mana bu my home page'lar ham umuman kerak emas. My home page state tak incrementni o'chiraman. Build turadi, build the scaffold upper center column increment. Bular umuman kerak emas. Keling shuni tozalab olaylik o'zimizga moslashtirib. My home page ketdi mana. O'chirib tashlaymiz. Mana buni ham o'chirib tashlayman. Keling, shunisini ham o'chirib tashlaylik. Mana opsh o'chirib tashlaylik. Bo'ldi, mana bizda faqat main qoladi, tamam. Bu ikkita slash bilan faqatgina izoh yozdim. Dasturga umuman ahamiyati yo'q, aloqasi yo'q. Bu faqat sizga tushuncha berish uchun ishlatiladi. Qolaversa, loyihada bu kabi izohlar ko'p yoziladi. Faqat dasturchi o'zi uchun yozib qo'yadi bu narsani. Buni dastur kodiga ahamiyati yo'q. Xohlagan narsangizni yozsangiz bo'ladi slash bilan. Xo'p, endi qarang, buni ham o'chiramiz mana. Bitta run app turadi bizga. Tamam. Lekin dastur ishga tushmaydi, sababi run app ichida har doim biz demak argument yuborishligimiz kerak. Endi qarang, pastda nima qilamiz? Pastda mana stateless mana settl desangiz STLS CSS ko'rinishida mana chiqyapti. Shuni tanlasak bizga kod yozib qo'yadi o'zi. Ko'ryapsizmi? Aynan shu yerda nom beramiz. Masalan, my app deb. Ya'ni mening dasturim deb. To'g'rimi? Endi aynan mana shu my appni mana bu yerga chaqirib qo'yaman. Bo'ldi, boshqa hech narsa qilmaymiz. Prosta ham bu yoqda const qo'shgin dedi, bo'ldi, const qo'shib qo'yamiz. Const degani ushbu, demak, qabul qilinadigan obyektimiz o'zgarmas ekanligini bildiradi. Bo'ldi mana. Stateless dedik, alohida o'zi class yozib berdi bizga va uni my run app ichiga chaqirib qo'ydik. Boshqa hech narsa qilganimiz emas. Bitta hot reload qilib olamiz. Mana ishga tushirib olamiz yozgan kodimizni. Tak. Ot restart qilganimiz maqsadga muvofiq nazarimda. Restarted application va ko'rib turganingizdek qop qora hech narsa chiqmayapti. Sababi biz hech narsa hali yaratganligimiz emas. Xo'p. Endi stateless widget yaratildi. My app deb nomlangan, to'g'rimi? Endi buning tarkibida bizda bittagina container deb nomlangan widget o'rnini egallagan ekan. Buni tushuntirib o'taman, qarang. Class e'lon qilinayapti va o'z stateless widgetga bog'lanayapti. Stateless widget bizlarga ekranimizda hech narsa o'zgarmasa, faqatgina shu qandaydir bir UI ni ko'rsatmoqchi bo'lsak, o'shanda foydalanamiz. Mana shu tartibda yoziladi, uning tarkibida konstruktor yoziladi. Bularga nima sababdan alohida to'xtalmayapman? Sababi bu Dart dasturlash tilida o'rganilishi kerak bo'lgan tushunchalar. Hozir biz Flutter haqida gapirayapmiz, shu sababli endi Dartni o'ziga yana to'xtaladigan bo'lsak, efirdan ancha uzilib qolamiz. Sababi siz zerikib ketasiz. Dartdagi OOP, ya'ni obyektga yo'naltirilgan dasturlash tili, keyin algoritmlar, sintaksis, bularni hammasi Flutterga kirishdan oldin o'rganilishligi kerak va bu bizni kursimizda birma-bir o'rganib chiqiladi va siz har birini tushunasiz. Klassi nima ekan, extens nima ekan o'zi, nima sababdan shunaqa nom berayapmiz o'zi. Bunga to'xtalib o'tamiz hali. Biz hozir bularni har biriga to'xtala olmaymiz, sababi sizga faqat men Flutterda hozir imkoniyatlarini efir davomida ko'rsatib berishligim kerak. Bu yerda uni konstruktor e'lon qilinayapti va build degan funksiyasi mavjud. Aynan shu build ishga tushgan vaqtda bizda nimadir ekranimizda o'zgaradi. Masalan, konteynerning ichida color deb nomlangan xususiyati bor. Buni ichiga biz masalan colors desak, nuqta bossak agar mana har xil ranglar chiqadi. Bittasini tanlayman, masalan red deyman.
Bunu işga tushiradigan bo'lsa, colors red desek, mana biz qip-qizil ko'rinishga ega bo'ldi. Ko'ryapsizmi? Boshqa hech narsa chizganimiz emas. Shunchaki dasturimiz qizil ekranga hosil bo'ldi. Endi har o'zi aslida har bitta loyihada Alt bilan enterni bosamiz. Bu yerda qo'shimcha imkoniyatlar chiqadi bizga. Wrap with widget tanlaymiz va bu yerdan material app'ni tanlaymiz. Loyihaning eng yuqorisiga har doim bizda material app joylashgan bo'lishligi kerak. Bu Flutter strukturasida eng yuqorida turadigan widget hisoblanadi. Aynan shu holatda material app joylashgan bo'lishligi kerak build ichida. Material app'dan keyin masalan home deb nomlangan bizni nimamiz bo'ladi? Alohida material app'ga tegishli bo'lgan attributimiz. O'sha home'ga biz xohlaganimizcha widget berib, ko'rinishni shakllantirishligimiz mumkin bo'ladi. Qarang, biz pastda nima qilamiz hozir? Biz pastda yana bitta stateless widget olamiz. Stateless widgetda mana home deb nom beraman. Va mana buni o'chirib tashlayman. O'sha home'ni material app'ni ichiga chaqirib qo'yaman. Bo'ldi. Bizda bu mana add const modifier deyapti. Bo'ldi mana. Home shakllantirildi. Endi aynan mana shu home'ni ichida biz xohlaganimizcha ko'rinishni shakllantirib borsak bo'ladi. Masalan, qarang. Home bilan mana bu ikkalasi my app bir xil narsa. Ko'ryapsizmi? Faqat nomlari boshqa xil. Bunda ham o'sha build bor. Bunda ham o'sha konstruktor bor, faqat o'zining nomi bilan bir xil. Biz faqat ko'rinishini boshqa xil qilib unga joylashtiramiz. Biz shunchaki home'ni mana bu my app'ni ichida chaqirayapmiz, mana ko'rib turganingizdek, mana bu yerda chaqirayapmiz. Endi siz bilan mana shuni hozir yasab o'tamiz. Qarang, scaffold deymiz. Scaffoldning ichida bizda app bar mavjud mana. App bar, men shunchaki kodlarni yozib ketaveraman sizga. Buna hozir nima hosil bo'lishligini ko'rasiz. Masalan, text qo'yaman, programmer uz deyman va men bu yoqda body deyman, column deyman, children deyman, text deyman, master class deyman. Hozir tushuntirib o'taman nimalar bo'layotganligini. Master class. Bo'ldi. Tak. Buni saqladik. Ishga tushiramiz. Va ko'rib turganingizdek, bizda mana bu holatdagi dastur hosil bo'ldi. Yuqorisida mana programmer o'z chiqyapti, ichkarida esa master class degan yozuv. Qisqagina o'sha yozgan kodimiz orqali shu natijaga erishayapmiz. Qarang, biz bu yerda hozir nima qildik? Scaffold deb nomlangan widget bor. Scaffold bizlarga aynan mana shu strukturani ta'minlab beradi. Ya'ni yuqorida app bar, ya'ni yuqorida biz o'sha tekst yozadigan maydonchamiz, ya'ni ushbu sahifa nima ekanligi haqida ma'lumot beradigan qismi, asosiy qism mana body da o'rin egallayapti, asosiy qism, keyin pastda bottom navigation bar bo'lishligi mumkin. Ya'ni har xil knopkalar o'rin egallagan bo'ladi-yu dasturlarda. Aynan mana shuni bizda scaffold ta'minlab beradi. Bu yerda esa alohida knopkalar floating action buttonlar ham qo'shishligimiz mumkin bo'ladi. Xo'p, app barimiz o'sha yuqorida joylashtirilgan app bar edi. Programmer uz deb yozganimiz. Uni title'ida bitta text tashlab qo'ydik, programmer uz deb. Body'da esa column joylashtirdik. Column bizlarga ustun shaklda ma'lumotlarni chiqarib beradi. Ma'lumotlar ustun shaklda chiqarib beriladi. Masalan, hozir ushbu tekstni ko'paytirib tashlaydigan bo'lsak, natijani ko'rishligingiz mumkin, mana bir qator bo'lib chiqib kelaveradi. Shu holatda. Xo'p, men shu holat holda hozir bitta ozgina pauza qilaman va sizlarga demak, yuzlanaman. Xo'p. Va savollar hozirgacha bo'lgan savollarga javob berishga harakat qilaman. Demak, Java'ni ham webga ishlatsa bo'ladimi? Bo'ladi.
Assalomu alaykum. Flutter'da XML qismi ko'rinmaydi mı kod yozayotgan vaqtda? Xo'p, mana shu savolga javob beramiz. Java yoki Kotlin'da ishlagan vaqtimizda foydalanuvchining ko'rinishi user interface XML'da yaratiladi, asosiy kodlar esa Java yoki Kotlin'da yozilsa agar, Flutter'da hammasi bitta joyda yozib ketiladi. Aynan shu masalan Dart'ning ichida yozib ketiladi hammasi. Albatta foydalanuvchi interfeysini alohida alohida shakllantirishligimiz mumkin. Uni har xil arxitekturalar orqali, masalan, blok, provider, qubit orqali. Lekin hozir aytishim mumkinki, menimcha siz nazarda tutayotganingiz yozayotgan narsamizni, masalan, XML bo'lganda yonida ko'rinib turar edi qilinayotgan ishlar. Shuni nazarda tutayotgan bo'lsangiz, bu narsani Flutter'da imkoniyati yo'q. Flutter'da hamma narsa kod orqali yoziladi. Ya'ni XML'da siz knopkalarni shunchaki tashlab-tashlab o'rgangan bo'lsangiz, Android'da Flutter'da unday emas. Flutter'da har bitta knopkani o'zingiz chizib chiqishingiz, yozib chiqishligingiz kerak bo'ladi. Buni shunchaki nima orqali ko'ra olmaymiz. User interface'da ko'ra olmaymiz. Hammasi shu Dart'ning ichida yoziladi. macOS Android'ga loyiha qilsa bo'ladi endi, albatta bo'ladi. Faqatgina Windows'da iOS uchun qilish muammo. Qilib bo'lmaydi ko'p holatlarda. Qaraysiz, yaxshimiz ishlar bilan charchayapsizmi? Rahmat. Qaysi dasturda yozyapti? Android'da javob berishibdi. Web ham o'tamizmi? Yo'q, ushbu efir davomida webga to'xtalmaymiz. Assalomu alaykum. Scaffold tayyor stillangan bo'ladimi? Scaffold tayyor. Scaffold bu tayyor stillangan emas. Scaffold bu boshlang'ich o'zi yaratib qo'yilgan tushuncha deb qabul qilsak bo'ladi. Boshlang'ich yaratib qo'yilgan struktura. Ya'ni ushbu strukturada bizda yuqorida o'sha sahifa nomini yoziladigan app barimiz bor, asosiy qismi bor, keyin pastda o'sha knopkalarni shakllantirish bottom navigation bar bo'ladi. Scaffold aynan mana shu narsani bizlarga strukturani shakllantirib qo'yib bo'lgan. Biz scaffoldsiz ham bu narsani o'zimiz qo'lda yozib chiqishligimiz mumkin, bu lekin bizdan uzoq vaqt talab etib qoladi. Undan ko'ra scaffoldda foydalanib qo'yilganlik afzal bo'ladi. Agar biz custom bo'lsa, agar bunaqangi strukturadagi loyiha yaratilmayotgan bo'lsa, scaffoldni shunchaki chetga suramiz va o'zimiz demak noldan yasaymiz. Men misol sifatida aytaman. Agar programmer o'z mobil ilovasini ishlatgan bo'lsangiz, u yerda juda ham ko'p scaffoldlardan foydalanilgan. Lekin ba'zi bir nimalarida, oynalarida e'tibor bersangiz, boshqalardan tubdan farq qiladi. U yerda shunchaki scaffold emas, mutlaqo noldan yozilgan qismlari ham mavjud. Jamoa tashkil qilsak bo'ladimi? O'zaro kuzatuvchilar birgalikda jamoa tashkil qilsalaringiz bo'ladi. Kursda webni ham o'rganiladimi? Xo'p, kursda webga to'xtal, web deyilganda web endi katta tushuncha, siz aynan nimani nazarda tutayapsiz bu yerda bilmadim. Kurs tarkibida lekin backend dasturlash qo'shiladi. Sababi bu juda ham muhim. Negaki, masalan siz mobil dasturchi sifatida o'rganib qo'ygan bo'lsangiz, loyiha yaratishni murakkabroq loyiha, server bilan ishlash, ma'lumotlar bazasi bilan ishlash, ya'ni internet orqali ma'lumotlarni o'zaro boshqaruvini ta'minlash kabi demak loyihalarni yaratmoqchi bo'lsangiz, baribir backend dasturchiga ehtiyoj sezasizda. Agar men hozir backenddan xabarim bo'lmaganida edi, mobil dasturlashni faqat yozganimda edi, men bu programmerus mobil ilovasi bilan yoki boshqa ilovalarimiz doim backend dasturchini izlab yurishligim kerak edi. Bitta shuni backendini yozib bergin deb. Men o'zim mustaqil loyiha yaratib uni joylay oldim. Boshqalar ham nega qila olmaydi? Albatta qila olishadi, shu sababli bu narsani men backend dasturlashdan ham darslar qo'shaman kurs tarkibida. Ya'ni boshqaga ehtiyoji sezmasin, mustaqil loyiha yaratishni xohlaydigan kishilar boshidan oxirigacha o'zi yoza olsin degan ma'noda. Bu biroz o'rganishga qiyin bo'lishligi mumkin, agar noldan boshlayotgan kishilar. Qaysi ma'noda qiyin? Uzoqroq vaqt talab etiladi, lekin zo'r dasturchi bo'lishadi. Flutter blokka to'liqroq tushuntirib bera olasizmi?
Blok geçe, hoz birden iyi blokunu boşlap git olmayımız. Bu hozır sal UI'ni çizip kursatışlayım kerek. Çünkü bu yurda harkıl toyfadagi, harkıl derecede kişiler kırışken. Müstavaplı boz kısma boz kıç ve vaxtımız yetedigen bursa bloku tuhtalı butamız. Ne gendi yok. Pulli video kurslaringizni qayerdan topsak bo'ladi? Aynan qaysi kursimiz kerak sizga? Programmer.uz'ga kiring yoki Programmer.uz mobil ilovasini yuklab oling. Ikkalasida ham o'sha kurs, o'sha kurs ilovadan o'rganasiz baribir. API'lar bilan ishlash, sonlar bilan ishlash, database o'rganila tak o'rganiladimi? Albatta, bu siz ilova bo'lmaydi-yu axir. Bu yerda webinarda kurs tarkibini ko'rsatib beraman sizlarga. To'liq ochib beraman o'sha yerda nimalar bo'lishligini. Xo'p, menga hozir faqat plus qoldiring shu yergacha keltirilgan narsalar. Endi kimgadir balki qiyin bo'lishligi mumkin. Ozgina bo'lsa-da tushunarli bo'lgan bo'lsa, plus qoldiring. Mutlaqo yangi odamlar bu narsani tushunmay qoldim deyishligi tabiiy, lekin imkon qadar tushunilgan bo'lsa, agar plus qoldiring, biz sekin-sekin murakkablashib boraveramiz. Shunchaki agar tushunmagan bo'lsangiz, keyin masalan buni orqaga qaytarib yozib ko'rsangiz tushunib olaverasiz. Bitta narsani o'chirib ko'rasiz, boshqa qilasiz. Plus, plus, plus. Bizni o'zi men aytib o'tganman, ushbu videoni ostidagi izohda ham ko'rsangiz kerak. Efir davomida istalgan kursimiz uchun, video kursimiz uchun istalgan kurs deyilganda bu ochiladigan kursimiz ham emas. Hozir qo'yilgan video kurslarimiz uchun 50%lik chegirmadagi promo kod o'ynaymiz aynan ushbu efirda. Bu istalgan vaqtda bo'lishligi mumkin, shu sababli uni kuzatib boring. Faol bo'ling imkon qadar. Keyin izohlarni faqatgina bu live chatda emas, videoni ostida ham qoldirsangiz yaxshi bo'ladi. Xo'p. Kodlarni jitcha tepaga chiqaringchi. Programmer o'z ilovasini birinchi tekin qilish kerak edi. Mana shu narsaga alohida to'xtalib o'tmoqchiman. Bu ilova pullik ilova emas, birinchi navbatda. U yerda keltirilgan kurslar biz ancha ilgari 4 yil oldindan boshlab yozib kelgan nimalarimiz, kurslarimiz. U saytda ham turgan edi. Saytga nisbatan bu fikrni hech kim bildirmagan. Biz shunchaki o'sha kurslarni ilovaga olib ko'chirdik, xolos. Bu yerda boshqa xil ish qilingani emas. Aksincha, saytdan farqli ravishda ilovada bepul imkoniyatlar ko'proq ochildi. Saytda postlar yo'q edi. Bu yerda hozir endi faolroq postlar joylab boriladi. Ilovada nima masalalar to'liq ochib berilgan. U saytda bu kabi imkoniyat mavjud emas edi. Ilovada masalalarni ishlash imkoniyati, ishlab berilgan imkoniyati, qolaversa editor ham joylashtirganmiz u yerda. Ya'ni telefonda kod yozishlik mumkin. Ko'pchilik hali bu narsani alohida video qilib chiqarmaganligim uchun bilishmaydi. Lekin ilovaga ulangandan keyin, masalan, oylik paketni qaysidir biri yoqiladigan bo'lsa, maxsus editor ochib beriladi. Ya'ni siz telefonda kod yozib, dasturlashni o'rganishingiz mumkin bo'ladi. Shu imkoniyatni ilovada qo'shganmiz bu narsani. Qolaversa, hozir mana yangi kurs chiqarsak, bu sinfxona ruknida u yerda topshiriqlar, juda ko'p imkoniyatlar bo'ladi. Bu hozir ilovada shundoq ham bepul darslarimiz ham joylashtirilgan. Prosta, masalan, siz yuzidan qarab, bu bunga narx qo'yilgan ekan deb chiqib ketmang, masalan, kirib ko'ring. U yerda katta qismdagi darslar, masalan, C++ 30 ga yaqin darslar, PHP 35 ga yaqin darslar mutlaqo ochiq turibdi. Bemalol kirib ko'rishingiz mumkin. Hali bu kabi darslar soni yanada ko'paytiriladi. Biz qilgan ishimiz faqat nima bo'ldi? O'sha veb-saytdagi narsani kurslarda shundoqqina ilovaga chiqarib beradigan qilganmiz, xolos. Bu degani ilova pullik ilova ekanligini anglatmaydi. Shuni to'g'ri tushunasiz. Xo'p, endi kodga qaytamiz. Ishlaringizga omad deyishibdi, rahmat kattakon. Bu yerda men hozir promo kodni qanday aniqlayman?
Bu yerda qandaydir bir random ko'rinishda ham qilishligimiz mumkin. Randomdan tashqari men faol foydalanuvchilarni hozir uje ko'rib boryapman va bu yerda yozib ham ketyapman. O'sha faol foydalanuvchilar o'rganishga harakat qilayotgan kishilarga albatta bularni e'tiborlarini befarq qoldirmaymiz. Demak, davom etamiz do'stlar. Xo'p, bo'ldi-ya. Bu narsani yaratib oldik siz bilan. Shu holatda yaratildi. Endi sekingina siz bilan Figma'ga qarab yo'l olamiz. Demak, Figma. Mana Figma'da TikTok'ni nimasi mavjud? Ko'rib turganingizdek, user interfeysi shakllantirilgan. Aynan mana shu user interfeysni siz bilan birgalikda hozir yasab o'tamiz. Birinchi bo'lib qariyman, qaysinisi soddaroq bo'lsa, o'shandan boshlasak maqsadga muvofiq bo'lardi. Sababi siz tushunishligingiz oson bo'lishligi uchun. Xo'p. Demak, menimcha bu faylni sizlarga ham berishlik kerak. Hozir bo'lmasa qisqa bitta pauza bo'ladi. Bu fayl botga joylashtiriladi. O'sha botdan yuklab olib, demak siz foydalanib olasiz. Hozir sizda savollaringiz bo'lsa chatda yozib qoldiring. Unga qadar men faylni yuklashlikka harakat qilaman. Yoki shundoqqina kanalga berib qo'ysak ham bo'ladi. Bu jo muammoli narsa emas. Hozir botga tashlagandan ko'ra. Kanalga yuborib qo'yaman do'stlar. TikTok Figma'sini. Siz Figma'ni o'rnatib oling kompyuteringizga agar o'rnatilmagan bo'lsa. Master class deb nom bilan kirib ko'rasiz. Mana hozir ketyapti. Kanalimizdan o'rin egallaydi bu fayl. Bot yozsa ham bo'ladimi Flutter'da? Ertaga buni xabarini aytaman sizga. Sababi erta webinarda aynan shu haqida alohida bo'lim bor. Erta kirib ko'ring bir bolasi. Demak, TikTok Figma deb nomlangan fayl yuborildi do'stlar. Yuklab oling va uni ochib olsangiz aynan mana shu Figma ochib beriladi. Figmaga tashlaysiz o'sha faylni va buni ko'rasiz. Biz birinchi bo'lib qilishligimiz kerak bo'lgan ishlar bu yerda keltirilgan, demak, strukturani birinchi tushunib olishligimiz kerak. Qarang. Birinchi navbatda diqqatli bo'ling. Men strukturani sizga tushuntirib beraman. Bu yerda hozir demak video qo'yib beriladi, to'g'rimi? Yuqorida alohida mana bizda joy ajratilgan. Pastda joy ajratilgan. Mana o'ng tomonda alohida joy ajratilgan va pastda mana bu qismda joy ajratilgan. Shunchaki buni tasavvurlaringiz bilan his qiling mana bu joy. Keyin mana bu yon tomondagi qism bor. Keyin yuqoridagi qism. Aynan mana shu strukturani hozir siz bilan Flutter'da shakllantiramiz. Hozirda telefon orqali ko'rayotganlar siz bilan ishlash imkoniyati bo'lmasa-chi degan savol kelibdi. Shunchaki kuzatib boring bo'lmasam, keyinchalik imkoniyatingizni qilib qayta yozib ko'rasiz. Hozir o'zi chalg'ishlaringizni istamayman, bir mustaqil keyin yana o'zingiz qilib borsangiz bo'ladi. Hozir bitta chatga qarab, bitta loyihaga qarasak bu vaqt ketib qoladi. Xo'p. Keling, siz bilan shuni birgalikda hozir yasaymiz. Unda boshladik. Demak,
Bizde hazır master class degen. OBS'da mamma yüzeye geldi nazarımda. Bizde önce top olmaya kaldı Android Studio'nun önüme geldi. Az bunu kursatı bu tamam. Demek. Savollar bursa maşınağa uzuruş vaxtları da berseniz yaxşı da. Uzu kubinci ders vaxtı da beri yapsız. Şüntürü ötken vaxtı ders qalıp geti yaptı. Şu uzuruşlar paytı savollar yazı koygan bursayız. Olar gem konu kadar cevap verişliğimiz o sonra bolardı. Demek masterclass kaytadan yükladım bunu hazır. Ne kadar stream vaxtı da top olmaya kaldı oynanı. Hop. Bu şu yerden de strukturanı şakırlandırışlığımız gerek. Yani TikTok'ta yasaçta devam etmemiz dostlar. Birinci bulup mümkün uzun strukturan düşünün olay. Tip pası da buldu. Düşünürlük. Hop. Biz bir de konteyner yazıyımız. Width'den double nokta infinity diyeyim ben. Maksimum uzunlukta bulsun. Color colors nokta red diyeyim ben. Height koyamız. Height kança buladı. Figma'ga utup. Ölçe bulsak. Navigation bar. Sakson tort eken bu oldu bana. Heytini sakson tort kılıp koysak bu oldu. Az ölçemini figmada korup aldım bunlar sana. Hop. Az şaşmayın da bana şu ekranını. Bu oldu. De bunu işe düşürüp boramız. İşe düşkünün kadar sağollarınızı cevap verip duruman. Assalomu alaykum, meni yaratılı yaptı. Tak Flutter'da iş kore yapmış hazır. TikTok'un UI'ını yasayımız birgelikte. Java dersler ham devam etadı mı? Albatta mobil dasturlaş kursumuz çıkıp olsan, kolgen dersler ham asıl nakoyalap koyuladı. Şuna kapaytlarda kursunuzu promokod oynarsa zor bulardı. Promokod oynarışlığı için ben aktivlerini yaxşı kuruşluğum gerek. Kimler kubrak aktiv bulu yaptı. Yani da kuratıya videonu. YouTube kokşugan dastur yaratı yapsız mı? Yok, TikTok'unu yasap kuramışsız bile. Faydalanıcı interfeysini. Hop, bizde bana bu narsa vücutuya geldi karın. İki de yine kızıl çizip olgenmiş hazır.
Hozir bu orada ozgina joy tashlayman. Height masalan 50 desek. Orada masofa ochiladi. Ko'rib turganingizdek. Biz hozir endi bu narsani bir boshqacha yo'l bilan ko'ramiz. Qarang, biz bu yoqda row olishimiz kerak. Children bor bunda. Buni esa expanded'ga. Tak. Buni ham ichida bitta konteyneri bo'ladi. Shuni nusxasini olib qo'ysam yaxshiroq edi. Container. Red emas, bizda deylik yellow bo'la qolsin. Tak. Bizda hozir render box'da momo keldi, to'g'rimi? With double infinity bo'lishlik kerak emas. With'ni o'chirib turamiz. Bo'ldi. Container 84 va ushbu row'ni biz olamiz expanded widget'iga. Bu kattalashib oldi. Bunga endi o'lcham beramiz, masalan 84 deb. 84 ga 84 o'lchami berildi. Mana bu holatda yasadik mana. Qizil bo'ldi bu yog'i. Endi. Xo'p, biz yana bitta nima tashlaymiz bu yerda? Konteyner tashlashligimiz kerak. Konteynerda ushbu vidzni o'chiramiz. Va bu yerga expandedga o'raymiz. Expandedga o'raymiz. Bu yellow emas, masalan blue deb qo'yamiz buni. Mana. Bizda mana bu struktura shakllantirildi do'stlar. Ahamiyatli bo'lasiz. Bizda TikTok aynan mana shu strukturaga ega hozir ayni vaqtda. Ya'ni mana bu yuqori qismi mavjud. Mana scaffoldda tak. Scaffoldni o'chirib tursak ham bo'ladi nazarimda. App-barni o'chiraylik. App-barni o'chirdik. Bo'ldi. Keling scaffoldni ham. Scaffold tura tursin. App-barni o'chirdik. Bizning struktura mana shu holatga ega hozir. Ko'rib turgan holatingizga. Bu narsani hozir mana ko'rsatib o'taman Figma bilan. Taqqoslab ko'rasiz. Tak. Bizda endi Figma'nı toparlamaya kaldı şekilli. Figma'nı kayıt işe düşürüyen. OBS hazır live stream vaxtı da anıqlayı olmayı kore yaptı. Ne kadar? Yenge uçulgen fayallarını. Master class'ını toptu. Menimcha endi ko'rinish bera boshladi do'stlar. Display capture'ga ulagan edim. Endi yaxshi ko'rinyapti shekilli. Shu formatda davom etamiz shekilli. Xo'p, hozir qaraymiz, qarang.
Bizda mana shu strukturani hozir oddiygina ranglar bilan yasab qo'ydik-da. Mana yuqori qismi bor. Keyin asosiy kontent mana bular joylashadigan, keyin o'ng tomonda mana bu joylashadigan qism bor va pastki qismi bor. O'sha narsani hozir shakllantirdik siz bilan, shunchaki ranglar orqali. Endi buni o'zaro moslashtirib olishligimiz mumkin bo'ladi. Masalan, bularni har birini o'lchami qanchaga teng? 47 yo 63. 47 ga 63 ko'rinishida. Tak, qaytamiz. Bunu shakllantiramiz siz bilan. Ko'k sariq nimani ichida child kolumni ochamiz. Children yana bitta konteyner hozir ana shu children'da list nuqta generate deyman. Nechta bor bizda? Demak 1, 2, 3, 3 ta asosiy, bu ikkisi bir-biridan farqlanadi. 3 ta deb turaylik hozircha. Length 3. Bu yerda container width 50, height 50, colors nokta black beramiz. İşga tushiramiz. Va the margin qo'yishlik kerak. Margin edge insets nokta only bottom masalan deylik 15 desek o zaman bu 3 tane arsa yaratıldı. Hop, endi kolumnu main exercise tak main axis size min deyimiz. Bunda endi mana bu yuqoridagi rowga cross axis alignment nuqta end deyimiz. Bu pastga tushdi bu. Kartopsiz ha? Pastga tushdi. Xo'sh, endi mana yuqoridagi scaffoldga background color beramiz. Colors nuqta black deb. Mana orqa to'liq qora rangga o'zgarsin deyapmiz. Endi mana bu ikonkalarni moslashtirib chiqishligimiz kerak bo'ladi. Hop, bunun için nima qilamiz? Bunun için o'sha ikonkalar bizlarga o'sha allaqachon saqlangan bo'lishligi kerak. Bu bizda navigation bar emas. Right side bar, ha, mana right side bar deyken. Likes, mana bu like icon, comment icon, bular hammasi saqlangan bo'lishligi kerak. Bularni inspect design export qilib olamiz. SVG formatda olsak yaxshi. Export like icon'ni tanlaymizu folder elements day like deb saxranet qildik. Bu yerdan endi kommentariyani buni ham eksport qilishligimiz kerak SVG formatda. Like comment dedik. Navbatdagisi bizda share icon. Export
SVG Share deyimiz bo'ldi. Bunu yaratıp aldık, doğru? Uçalasını ham saklap aldık. Endi birdaniga şu başkalarını hem kurup getirebilirdik de. Tak, bizde navigation bar. Bunu navigation bar'a kiramiz. Buna home icon. Bunu hem saklayıp kalabilirdik buradan. Ups. Export SVG Home Home buldu. Discover icon Export kılamız buraya SVG Discover deyip buldu. Inbox Export SVG Inbox deyip namlayımız bunu. Me icon export SVG export me icon profile deb qo'yay. Me desam ham bo'ladi. Bo'ldi, bularni ham saqladik va mana bu TikTok iconni ham to'laqonli saqlab olishligimiz kerak. Buni endi PNG formatda saqlaymizmi bilmadim. Yoki rangni qabul qilarmikan, mayli export TikTok icon deb o'raylik qani. TikTok icon nomlanishiga ham ahamiyat berib ketasiz. Bo'ldi. Biz bunları saqlab oldik. Endi qiladigan ishimiz nima? Katalogda mana projectda mana shu master class tarkibida yangi assets deb nomlangan fayl yaratib olaman. Uning tarkibida esa SVG deb olaman. Lipni ichida esa data deb ma'lumot olaman. PubSpec YAML'ni ichiga kiramiz, mana bu fayllarni arxiv, demak izohdan ozod qilamiz mana bu yozuvlarni. Ya'ni bu assets yozuvi bizlarga qo'shimcha fayllarni qo'shishga sharoit yaratib beradi. Biz buni assets deymiz va assetsdan so'ng image deb qo'yamiz. Tak SVG deya, SVG. Mana bunu yazamız. Onun için assets de uzun yazıp koydum. Ondan ki assets SVG dedim. Biz yangi yaratgan katalogimizga doim shu yerdan ruxsat berishligimiz kerak bo'ladi. Bu narsa PubSpec YAML'da nimadir o'zgarish yuzaga keldi mi? PubGet'ni bosib qo'yishligimiz kerak deb qadan. Ya'ni bu yangilanib olinsin. Pub upgrade ham deb yuboramiz. Xo'p. Ana endi. Endi sizlar bilan loyihamizni tarkibiga o'zimizni hali yuklab olgan fayllarimizni qo'shib olishligimiz kerak bo'ladi. Demak, men hammasini nusxasini olaman. Ushbu Androidni Android Studio'da SVG'ni ustiga olib kelaman, Ctrl V ni bosaman va qarabsizki, bu yerda hamma SVG fayllar tushdi. Doğru mu? Endi xo'p. Shu o'rinda siz bilan Chrome'ga qarab yo'l olamiz. Chrome'dan pub.dev'ga kiramiz va bu yerdan SVG picture deb izlaymiz. Mana Flutter SVG chiqadi. Mana shuni o'rnatib olishligimiz kerak. Ya'ni biz SVG fayllarni loyihamiz tarkibida ishga tushirmoqchimiz. Installing'ga o'tamiz. Mana buni Flutter SVG ni shunday nusxasini olaman va tak, loyiha qani? PubSpec YAML'ga kirib mana dependencies tagidan o'shan tashlayman mana Flutter SVG'ni. Bo'ldi, PubGet'ni bosaman. Bu bizga o'sha kutubxonani loyihamiz arxiviga qo'shib oladi. Bu kutubxonalar orqali juda ko'p ishlar qilsak bo'ladi hali. Bo'ldi. Ana endi mana bu data tarkibida yangi Dart fayl yarataman icons deb. Va bitta class yarataman myicons deb nomlangan. Bu yerda esa final
const bilan beraylik. Const static string. Tak static birinchi kelishli kerak edi. Static const string. Iconlarni yani shu yerda chaqirishligim kerak. String masalan comment. Bu nima bo'ladi? Assets tarkibida, SVG tarkibida comment.svg. Men hozir nima ish qilyapman? Men yangi klass yaratayapman. O'sha klass tarkibida o'zgaruvchilar e'lon qilib, o'sha o'zgaruvchilarga men chaqirmoqchi bo'lgan SVG ushbu fayllarimni manzilini o'zlashtirib qo'yapman. Shu manzil orqali men keyinchalik ulardan boshqa joylarda foydalanishligim mumkin. Discover, home, inbox, inbox, like, me, share, TikTok icon bo'ldi. Bularni endi beramiz, bu yerga ta'minlaymiz. Me, share, TikTok icon. Faqat mana bunday yozish mumkin emas o'zgaruvchilarni, quyidagi tarzda yozamiz. Bo'ldi. Ta'minlab chiqdik, manzillarini berdik. Ana endi main dartga kiramiz. Bularni ham endi qismlarga ajratsak yaxshi bo'lardi. Shu datadan tashqari lib tarkibida widgets deb nomlangan alohida katalog e'lon qilaman va bu yerda dart fayl hosil qilaman. Dart faylda write buttons deb nom beraman. Ya'ni o'ng tomondagi knopkalar degan ma'noda. Boshida w qo'yib qo'yaylik. Va bu yerda birinchi bo'lib material dartni hosil qilamiz va bu yerda doimgidek stateless widget chaqiramiz va bunda v w write buttons deb nom beraman klassga. Bu nima uchun kerak? Hamma kodni bitta joyga yozsak agar bu to'lib ketadi. Biz uni qismlarga ajratib yozishga harakat qilishligimiz kerak bo'ladi. Shu sababli o'ng tomondagi o'sha knopkalarni qirqib olamiz mana konteynerda. Shunday qirqib olamiz. Mana bu yerga olib kelib tashlaymiz. Bo'ldi. Bu yerga esa o'sha w write buttonsni chaqirib qo'yaman. Qarabsizki, bu yerda yaratib olgan klassimiz bu yoqqa chaqirildi, ikkalasi bog'lanib qoldi, hech qanday o'zgarish yuzaga kelmaydi. Endi bu yerda list generate orqali emas, balki buni alohida o'sha kolumda shakllantirib olsak ham o'zi bo'laversa kerak. Xo'p, list generate'ni o'chirib tashlaymiz. Menimcha buni uje tushunib oldingiz vazifasini. Mana bu konteynerimizda caller hozir tura tursin. Shu yerda bitta svg picture asset deyman. My icons nuqta dizaynda birinchi bo'lib like o'rin egallagan, to'g'ri? My icons nuqta like deyman buni. Va buning o'lchami qanday o'zi? Right side bar like icon 36 ga 32 o'lchamda ekan. Width 36, height 32 bo'lar ekan bizda. Bo'ldi. Shuni bitta chaqiramiz va bu yerga kelsak, mana like turibdi. Ko'rib turibsiz. Faqat mana shu endi sariqni rangini o'chirib qo'yaman. Chunki bizda bu xalaq beraman. Bitta like paydo bo'ldi bu yerda. Shuncha qilgan ishimiz hozir bitta shu bo'ldi ya hozir. Endi like'ni ostidan biz text chiqarishligimiz kerak. Textda esa nima yozilgan? Masalan, 2.8 millionta like bor ekan. 2.8m deb qo'yaman. O'zi bu aslida bazadan keladi. Biz shunchaki UI chizayotganligimiz uchun buna ahamiyati yo'q. Bunga stil beramiz. Stil berganda ham xo'p text style font size o'lchamlarini berishligimiz kerak. O'sha like'ni ostidagi 2.8 ko'ramiz. O'lchami 12 piksel ekan bizda. Rangi oq ekan.
font size 12 color ata colors nokta white bo'ladi. Tak. Return const desek ata u yerda emas, bu yerda qo'yish kerak shekilli. Mayli, bizda shart emas bu. Demak, natijani ko'raylik. Mana 2.8 million like chiqib turibdi. Xo'p. Endi bu narsani biz nima qilamiz? Orasiga masofasini joylashtirishligimiz kerak. Bu ikkalasini orasida qanchadir masofa, 6 pikseldek masofa bor ekan. Shuni tashlab qo'yishimiz kerak. Size box height 6 deb. Bo'ldi. Va qarabsizki mana like hosil bo'ldi. Endi biz aynan bu narsani o'zi nusxasini olib, kommentariya uchun ham, share uchun ham yozishligimizga to'g'ri keladi. Bu esa yaxshi emas. Nusxalab tashlayversak, ko'payib ketib qoladi. Uni o'rniga yana bitta widget yasab qo'yamiz. Right button item deb qo'yaman. Import material stateless widget right button item. Va men aynan bularni qirqib olaman. Bu yerga child column deyman va children'da buranı tashlaymiz. Column'da ise main access size'ını main access size'ını min deb qo'yamiz bo'ldi. Endi right button item'ni mana bu yerga chaqiramiz. Qo'shib olamiz. Bitta saqlaymiz. Saqlasak bizda hech narsa hozir o'zgarmadi, to'g'rimi? Bundan ikkita nusxa olib tashlaylik, mana ikkita nusxa olib tashlasak nima bo'ldi, qarang. Ajoyib. Bitta da biz demak mana kod ko'payib ketmayapti. Shunchaki chaqirib qo'yapmiz. Faqat bular orasidagi masofani ta'minlay olishligimiz kerak. Mana bu yerda comment bilan buni orasi 23 24 deylik, 24 piksellik masofa bor ekan. Mana shuni shu yerga tashlab qo'ysak 24 deb va kirgan vaqtimizda bizda mana bu ko'rinish vujudga keladi. Endi biz konstruktor orqali final string icon bilan final string title ni olamiz va required this dot icon required this dot title. Agar sizga hech narsa tushunarli bo'lmasa, agar bu yerda yozilayotgan kod umuman xavotir olmang, bularni har bittasi alohida kursda keltirib o'tiladi. Title icon olindi. Mana bu yerda title'ni, mana bu yerda icon'ni chaqirib qo'yamiz. Yani bu yerda xatolik chiqadi, buni tanla deydi. Masalan, title'ga birinchisiga 2.8 million like edi. Icon esa my icons.like edi. Xuddi shunday bu narsani nusxasini olib, pastdagiga ham tashlaymiz. Faqat uni qiymatini o'zgartirgan holatda. 11.0k comment bor ekan. 11.0k like emas bu, comment bo'ladi. Biz bo'yinaki ikonkalarni chaqiryapmiz bu yerda. Tak. Bu mana bu yoqda konst berishligim kerak nazarimda. Yo, bu yoqdami? Bo'ldi. Endi comment bo'ldi. Bu share bo'ladi. Necha marotaba share bo'lgan? Buni ham ko'ramiz. 76100 marotaba. 76.1k deymiz. Bo'ldi, bitta saqlaymiz. Tekshirsak, mana ko'rib turganingizdek, bizda o'ng tomonda shakllantirib oldik mana o'zimizni nimalarimizni, knopkalarimizni. Ajoyib, to'g'rimi? Xo'p, shu o'rinda men qisqacha bitta pauza qilib olaman o'zim uchun ham.
sizlarni savollaringizga javob berib olaman. Qisqagina savollar ham ko'payib ketibdi bu yerda hozir. Mikrofondan ancha uzoqlashdim shekilli. Xo'p. Kap yo'q aka. Omad, rahmat. Aka Flutter'da backend'da ishlasa bo'ladimi? Yo'q, faqat UI design uchunmi? Bu mobil dasturlash. Mobil dasturlashda foydalanasiz buni. Mobil dasturlashda faqat UI chizmaysiz. Biz hozir faqat UI chizayapmiz. Sababi buni ishga tushiradigan qilishligimiz uchun juda ko'p vaqtimiz ketib qoladi. Prosta UI chizilmaydi. Mobil dasturlashga tegishli bo'lgan har qanday holatda ish ko'rishligimiz mumkin. Web tomonlama hech narsasini ayta olmayman, sababi men Flutter'ni webda haligacha ishlatganim yo'q. Shu sababli hozir bir narsa deya olmayman. Alloh rozi bo'lsin, salomat bo'ling. Flutter'da iOS'ga ham Android'ga ham yozsa bo'ladi programma deshmasam, to'g'ri. Backend qaysi tilda yoziladi? Okay. Backend ko'p tilda yoziladi. Python'da yozishingiz mumkin. PHP'de yazışıyız mümkün, JavaScript'de yazışıyız mümkün, Java'da yazışıyız mümkün. Bana önce Rustam Muhammed Aliyev cevap veriptiler. Önce backend'e gerek yemez, uzun frontend olan hazırca backend'e örgen muhtemelen zor. Şurada yazılar bir kez cevabını veriptiler. Acayip. Kotlin fakat GUI için mi? Ne gendi? John Lee Efer yazıp olinadimi? Olinmadimi? Olinadimi demoqchi bo'lgansiz menimcha. Hozircha John Lee efir ketayapti. Bu lekin hozir saqlanib qolinadimi yo'q ham bilmadim. Chunki men faqat faol kishilargagina qoldirmoqchiman. Mana hozir ko'rindigan kishilar uchun balki qaysi sharoit nuqtai nazardan kira olmay qolganlar bo'lsa, John Lee efirga keyinchalik ulanishlari mumkin bo'ladi. Buni mobil ilovaga yo'lab qo'yamiz menimcha. Omad, ishingizga Android dasturchi emasman-da tushunmayapman. Tushunmayman. Siz yaratayotganingiz Android dasturlashga kiradimi? Mobil dasturlashga kiradi. iOS ham, Android ham bor bu yerda. Flutter'mi bu? Da, Flutter. Flutter ekan. Android dasturlashga kiradimi bu? Javob berdim. Sonra XML'ni Flutter'da ham Android kabi chiqarsa bo'ladimi? Android'ga tegishli bo'lgan XML fayllari bor, lekin Android kabi ishlamaydi Flutter'da. Flutter'da hammasini chizasiz. Buni videoni sal boshrog'ida ham aytib o'tgan edim. Bu yerda XML'da tayyor ko'rinishda ish olib borib bo'lmaydi. Assalomu alaykum brat, charchamang, ajoyib. Kurs qachon boshlanadi? Kursni ertaga webinari bo'ladi. Kurs tarkibi, kursgacha nimalar bilish kerak, nimalarni o'rgangan bo'lishingiz kerak yoki noldan boshlanayotganlarga nimalar tavsiya etiladi. Mana shular haqida to'liq faqat gapirib beraman. Erta kod bo'lmaydi hech qanaqa. Hozir kodni nimaga yozayapman? Flutter'da bu qanchalar oson qulay bo'lishligini biling. Hozir kod ko'pligidan tushunmay qolayotgan bo'lishingiz mumkin. Bu tabiiy hol. Lekin Java yoki Kotlin bilan umuman native Androidni qoladigan bo'lsangiz, Flutter juda ham oson yozishligingiz uchun. Qarang, o'zi u yerda XML qilib o'tirasiz, alohida uni shakllantirishligingiz uchun constraint layout, relative layout, linear layout qilib o'tirasiz, bu yerda ketma-ket hammasi ichma-ich yozib ketilaveradi. Juda ham sodda Flutterni o'rganish. Shu sababli men tavsiya etaman mobil dasturlashga agar qiziqadiganlar bo'lsa Flutter'ga kelishlarini. Siz yaratayotganingiz IT qaysi yo'nalishga? Oh, bu vaqtda juda ko'p javob berdim. Mobil dasturlash. Ertaga ham jonli efirda bo'ladi yoki biron yerda ochiq dars bo'ladi? Jonli efir bo'ladi ertaga, xuddi shu formatda faqat prezentatsiya taqdim etaman u yerda. Prezentatsiyada hammasini gapirib beraman. Bu ham 1 soatdan oshiq prezentatsiya bo'ladi. Sababi dasturlashda faqatgina gap kodlarga bog'liq emasda, biroz fantaziyalarga ham fikrlashni to'g'irlash kerak. Ko'pchilikda ichida to'g'riladigan noo'rin savollari bo'ladi qo'lidan kelmasligi haqida,
Biz alohida fikrlashdan darslar qo'shamiz kurs tarkibida. Bu boshlashdan oldin o'tish hammaga majburiy qilib qo'yiladi. Sabab fikrlashda to'g'ri bo'lmasa agar bu dasturlashga umuman kirmasa ham bo'laveradi. Odam fikrlashini birinchi to'g'irlab borishligi kerak. Ana shu g'alati g'alati bo'lmaydigan savollarni miyangizdan o'ldiramiz ertaga birgalikda. Nasib bo'lsa. Ertaga ham jonli efirda bo'ladi. Ha, bunga javob berdim. Android'ni o'rgatasizmi faqat? Qaysi ma'noda savol so'rayapsiz bilmadim. Agar kurs haqida so'rayotgan bo'lsangiz, mobil dasturlash to'liq ko'riladi. Android miqyosida ko'ramiz. Keyinchalik ben bu kursni o'rtalarida o'zi iOS'ga alohida murojaat qilish mumkin bo'lgan qismlari iOS'da ham ko'rsatib ketiladi. Bu muammo bo'lmaydi kursda. Umumiy agar so'raydigan bo'lsangiz, farqi yo'q. Biz webda ham o'tamiz. Buni ham birgalikda ketaveradi ikkalasi. Hop, 16 kishi hozir bizni kuzatib borayapti. Boshlaganimizga hali endigina qancha bo'ldi? 1,5 soatcha vaqt bo'lib qoldi, to'g'rimi? Biz esa lekin mana bu screenni tugatishligimiz kerak. Internetga o'xshagan kutubxonalar ham mavjud. Misol uchun Android'da View Pager'da animatsiya uchun kutubxonalari, shunga o'xshash kutubxonalari bormi GitHub'da? Nima uchun Flutter'da alohida o'zini nimasi bor? Pub Dev. Boyna yozib ko'rsatdim buni. Agar orqaga qaytib sal ko'rsangiz, SVG Flutter SVG degan package qo'shdik. O'sha kutubxona faylini qo'shdik. O'sha yerda judayam ko'p kutubxonalari bor, ulardan foydalanish mumkin. Xo'p, men kechroq qo'shilgandim. Ibrohim Jamoliddinov. Kurs onlayn bo'ladi. Onlayn dars formatida bo'ladi. Ya'ni mana bunday jonli efirlar tariflariga qarab har xil bu har 2 haftada, har oyda bir bo'ladigan jonli efirlarimiz maxsus ham qatnashadigan bo'ladi. Lekin o'rganishlik uchun video tariqasida chiqib turadi darslar va topshiriqlari bo'ladi u darslarni. Nimagaki hammani bir vaqtda jamlash qiyin. Masalan, sizda nimadir ishingiz bo'lib qolib, darsdan qolib ketsangiz, bu sizga qiyin bo'ladi. Shu sababli onlaynni video tariqasida davom ettiramiz. Video tariqasida berganimizdan keyin siz xohlagan paytingiz kirib ko'rasiz u narsani. Faqatgina sizdan talab qilinadi, masalan, ma'lum bir hafta davomida tugatgan bo'lishligingiz kerak. Topshiriqlarni vaqtida bajargan bo'lishligingiz kerak. Bu narsani talab qilib qo'yamiz. Frontenddan savol berib sizlar. Hozir mobil dasturlash haqida ketyapti. Frontendga to'xtalib o'ta olmayman. To'g'ri tushunasizlar. U uchun alohida balki efirlar qilarmiz. Buni masalan, siz Telegram kanalimizda bormisiz, yo'qmi bilmadim. Men pastda havolasini ham qoldirganman. Biz nimada Instagram'da, ayniqsa Instagram'da mana kecha masalan 1 soatga yaqin vaqt mobaynida suhbat qildik jonli efirda. Tez tez endi jonli efirga chiqib turamiz Instagram orqali. O'sha vaqtda xohlagan mavzuda so'z yuritishimiz mumkin bo'ladi. U jonli efir yozib olingan. Mabodo kirib ko'raman desangiz, Instagram'da turibdi. Hozir mavzu mobil dasturlash, frontendda aralashtira olmayman, to'g'ri tushunasiz. O'zi bu master klassdan ham ko'ra sizlarning savollaringiz ko'payib qolgan shekilli. Savolga ko'proq vaqt ajratib qo'yapmiz. Prepada offline o'tish ham bor. Ha, rejada menimcha. Iltimos harakat qilinglar. Men bu xususan yozishda biroz yana tushunish qiyin bo'lib qoladi. Offline'ga yetmaydi-da, baribir hozirda Flutter'ga kurs topish qiyinroq bo'lyapti biroz. Ya bilasizmi? To'g'ri, offline bilan onlaynni o'zi tushunib olishlik kerak bitta tomondan. Offline'da hammaning darajasi har xil. Hech kim bir xilda rivojlanmaydi. Masalan, 15 ta student o'tirib o'rganayotgan bo'lsa, 15 xil fikr bu, 15 xil darajadagi kishilar. Masalan, bitta mavzuni tushuntirib bersa agar, hamma har xil qabul qiladi narsani.
Hamma har xilcha tushunadi. Kimgadir unarsan 3 marotaba takrorlashingiz kerak. Kimgadir 5 marotaba, kimdir bittada tushunadi. A buni 2 3 marotaba boshqa kishiga takrorlaguningizcha, to'g'ri tushunib olguncha takrorlaysiz, lekin narigilari zerikib qoladi bu birinchidan. Ikkinchidan vaqt ham yutqaziladi. Masalan, u yerda chegara qo'yilgan. 2 soatda 2 soatda masalan bitta kursni darsini tugatish kerak. Lekin chegarani masalan keyingi gruppa kelib qolishligi mumkin. Boshqa shunga o'xshash faktorlar bor. Bu vaqtda haligi yaxshi o'qiydiganlar zerikib qoladi. Yaxshi o'qiydiganlar keyin YouTube'dan ko'radi, boshqa joydan yaxshi amallab ketadi, bu darsga kelib yanada zerikib ketadi keyin. Haligilar yana sudralib yurgan bo'lsa. Onlayn bo'lsa, masalan, onlayn jonli efirda bo'ladi demayapman. Video tariqasida beriladi. Bu degani siz videoni xohlaganingizcha o'tkazib, boshidan qaytarib, ishga tushirib, ko'raverasiz, ko'raverasiz. U biz platformada hali endi ochiladi bu narsasini, hali kurs ochilmaganligi uchun ishga tushirmadik, lekin hammada bir vaqtda ochiladi. U yerda alohida topshiriqlar bo'ladi. O'sha topshiriqlarni birma-bir ishlab ketishligingiz kerak bo'ladi. Shu sababli siz doim nazorat ostida bo'lasiz. Aytmoqchi bo'lganim, onlaynda ustunlik yuqori bo'ladi. Yana bitta tomon, offlaynda agar ustozga bog'lanib qolinadigan bo'lsa, o'quvchi keyin mustaqil olib ketishligi qiyin bo'ladi. Mana shu tomoni ham bor. Lekin o'zi potensialini olsangiz, albatta offlaynda o'tirib, bir muhitda o'rganganlikka yetmaydi, lekin keyinchalik davom ettirishiga mustaqil o'rgana olish qobiliyati birozgina pastroq bo'ladi. Shu sababli onlayn rejimga o'tganmiz. Qolaversa men o'zim bitta joyda bo'lmayman, ba'zi Toshkentda bo'lib qolishim mumkin, Toshkentdan tashqarida bo'lishligim mumkin. Mana hozir Samarqanddan turib efir qilyapman sizga. Shu uchun offlaynda meni topish qiyin bo'ladi biroz, shu sababli bilmadim. Shu uchun onlayn rejimga o'tganmiz. Shu uchun keyin yana aytib o'tishligim kerak. Biz joylar juda ham chegaralangan. Mana bu hozir qo'ygan kurslarimizni xohlagan kishi kirib olishligi mumkin. Masalan, Telegram bot bo'ladi, Android dasturlash. Bu ertaga ochiladigan kursimiz unaqa emas. U limit video dars bo'lgani bilan chegaralab qo'yganmiz. Hamma kira olmaydi u yerga. Sababi biz faqat juda ham katta xohish bilan o'rganaman deydiganlarni saralab olish istagida turibmiz. Biz boshqalarga imkoniyat bera olmaymiz. Shunchakiga kirib olib, erta kursni olib qo'yib, lekin o'rganmaydiganlar emas. Olganga yarash oxirgacha zo'r qilib o'rganadiganlargagina kurs berish uchun faqatgina ozginagina joy ochamiz. Kirishga ulgurganlar kirib qoladi. Shu bilan guruh yopiladi. Biz ular bilan o'tirib ishlaymiz, sababi bizga mutaxassis kerak. Biz tanishlarimiz bor, boshqa bir mobil dasturlashda aniqsa loyihalar ko'payib ketgandan keyin ulgurmay qoladigan holatlar yuzaga kelsa, birinchi o'quvchilarimizga murojaat qilamiz. Shu uchun joy juda ham chegaralangan bo'ladi. Efir saqlab qo'yiladimi? Saqlashga harakat qilamiz. Ish bilan bo'lib to'liq qatnasha olmadim. Kompyuter uchun ham yaratsa bo'ladimi? Sal boshroqda ko'rsatib o'tdim. Flutter'da ular hozir beta versiyada turibdi. Ya'ni o'zi 3 xil ko'rinishda bo'ladi, adashmasam, alfa'da chiqadi, beta undan keyin release'ga chiqarishadi. Yana o'rtada beta 1, 0, 1, 1 qilib ketishmasa. Hozir beta'da turibdi. Beta deyilganda yozish mumkin, lekin hamma funksiyalar ishlamaydi. Mana shu rejimda turibdi hozir desktopda. Agar bu ham release'ga chiqsa, o'sha bo'ldi, Flutter hamma yoqni egallab oladi. Shu sababli o'rganib qolishlik kerak. Hozir yana mana bu hozir kurs o'tayapman-ku. Bu bir oydan keyin bilmaysiz, mana shu kodlarda yana o'zgarishlar bo'lib ketishligi mumkin. Sababi Flutter juda ham tez yangilanyapti. Yo'q joydan faqat Android va iOS edi. Yo'q joydan web qo'shilib qoldi. Release'ga chiqdi. Hali desktop qo'shiladi. Mac uchun, Linux uchun, Windows uchun alohida Flutter qo'shiladi. Shu sababli Flutter kelajagi bor. Ushlab o'rganib olishlik kerak uni hozir. Kurs narxi qancha? Ertaga bilib olasiz kurs narxini webinarda. Guruh qachon shakllanadi? Ertaga start beriladi guruhlarga. Endi bilmadim, hozir menga yaqin odam qiziqish bildirib turibdi kursga. Lekin biz juda kamchilikni qabul qilamiz, juda kam joy ochganmiz.
Sababi o'quvchi bilan ishlay olishligimiz kerakda. Shu uchun mana shu efirda qatnashayotganlarga o'zi hurmatim oshib boryapti meni. Nima deyam, kursda ham kutib qolaman bularni. Agar qiziqqanlar bo'lsa albatta. Promo qachon o'ynaladi? Promo kodga rosa qiziqishyapti, yani, to'g'rimi? Xo'p, hech bo'lmasa bitta skrin yasab olaylik. Nimada? Promo kod o'ynab yuboramiz. Bitta skrin yasab tugatib qo'yaylik shuni. Sizlarga yana tushuntirib beraman deb biroz cho'zilib ketib qoldi hozir. Demak, biz mana hozir shakllantirib o'tdik. Mana shu holatda hozir turibdi. Bu endi qolgan qismini shakllantirishligimiz kerak. Mana yuqorida foydalanuvchi interfeysi bo'ladimi? Tak. Bo'ldi, buni hozir tepada yasaymiz siz bilan. Tak. Shu yerdan yasaymiz. Birinchi navbatda nima? Bu bizga konteyner, to'g'rimi? Konteyner decoration box. Box decoration shape. Box shape circle deyman. Tak, biz hozir nima? Mana buni o'chirish kerak. Container box decoration shape box shape circle. Hop, o'lchami qanday buni endi? Qanaqa figma yo'qotib qo'ydim. Profile picture follow button mark. Aha, 49'ga 49 ekan. Width 50'ga 50 deb qo'yaylik. Height 50. Color berib qo'yay da. My colors nuqta atak colors edi. My colors ochmaganmiz-ku. Bo'ldi. Kirib ko'rsak mana qizil yaratib olindi, to'g'rimi? Endi biz bu yerga rasm chaqirishligimiz kerak. Sample avatar image URL deylik-da. Bizga avatar kerak online. Masalan, mana shu manzilni olay. Ushbu konteynerni ichida bitta child qo'yamiz va image nuqta network deymiz. Va networkda mana shu linkni beraman. Fit box fit nuqta color deyman. Bo'ldi. Endi qarayman proyekt tarkibida. Android'ga kiramiz. Android'da app, source, main, Android manifest var. Doğru mu? Mana şu yoqda uses permission deb. Tak. İnternet qanday bo'lardi? Uses permission internet. Android permission internet. Doğru mu? Şu nusxasını alıp qo'yaydi. Mana bo'ldi. Shuni berib qo'yamiz, sababi internetdan ora olishligi uchun mana. Ko'rib turganingizdek, rasmcha yuklandi bizga. Xo'p, endi nima bo'ladi? Mana bu yoqda clip r rect deymiz. Clip r rect border radius dot circular 50 mi endi bilmasam. Buraylik ha mana. Dumaloq bo'ldi o'zi. Image network width 45 height 45. Tak.
Yok, vitslar vermeyimiz bunge. Bunge ama padding taşlayımız. Padding edge insets dot all mesela 16 versek ne burada? Anca içeri kırıp yeterken 2 versek kanday burada? Atrofu kızıl bulup uğraldı. Bizge kızıl emas, ok bulup uğraldı işleri kerek eken. Ama bu redini biz white kılıp koyamız. Ve şunda natijanı kursak 2 pikselden köp benim canım. Bir ber atak. Bir versek buladı. Bana. Yasap koyduk. Endi bu yerde haligi plusni joylashtirishligimiz kerak. To'g'rimi? Plus qanday joylashtiramiz endi? Plusni joylashtirish uchun xo'p. Mana shu konteynerni stackga o'rashligimiz kerak bo'ladi. Stack stack clip behavior clip dot nan deyman. Konteynerni ostidan yana bitta konteyner tashlayman. Width qancha uni? O'lchamlarini bitta ko'raylik-da. Profile picture follow button 21 ga 21 ekan. 21 height 21 color endi o'zini rangi bo'lishligi kerak-ku. Mana bu yerda qarang. Biz hozir lip tak widgets bo'lsa, on data da bitta colors degan olamiz. Bu yoqda bitta class yarataylik my colors const tak static const color follow button thing color 0xff mana rangini ko'rib olishligimiz kerak. Mana bu rangda ekan, nusxasini olamiz. 0xff dan keyin shuni tashlaymiz, o'sha rang chiqadi bizga mana. Endi mana shu my colors orqali follow button ga murojaat qilsak bo'ladi mana. My colors nuqta follow button 21 ga 21 dedik. Mana yuqorisida chiqdi bu. Endi buna decoration berishimiz kerak. Box decoration yuqorida color pastga tushadi endi. Xo'p. Endi shape box shape nuqta circle bo'ladi. Ups. Tak. Bo'ldi. Bu yuqorisiga chiqib qoldi. Biz buni pastga tushirishligimiz kerak, to'g'rimi? Buni endi position itga o'raymiz va container bottom 0 versak. Pastga tushdi. Endi minus 10 bersak. Aha. Minus 10 va biz buni qanchalar pastga tushgan? Inspect bilan o'lchash kerak-da. Bilmadik bu. O'ng tomonga ozgina surishlik kerak. 14, 14 ga surilganmi? Position dot fill bersak qanday bo'ladi? Ha, bu to'ldirib yuborardi, to'g'ri. Left 14. Ha, bo'ldi, left 14. Qizil knopkacha keldi. Faqat 10 emas, buni biroz tushirish kerak. 16 masalan. 14 versak bunga ham bo'ldi mana. Endi o'sha qizil nimani ichiga plus tashlashimiz kerak.
Child koyamız. Icon. Icon, icon. Icon plus. Şaş men de bunu uzun ikonu sal başka kalırak görünüş gerekiyor. Bunu hem SVG formatta oluşturduğumuz gerek. Follow button bana. Bunu export kıvalmasak bu miydi? SVG follow da koyayım. Follow buldu. Endi qo'shib olamiz uni. Tak. Main nechiga kiramiz u? Assets SVG nechiga mana follow'ni qo'shdik. Va icons. Bu ichida follow degan SVG'ni chaqirib olamiz. Ve bu yerde yani child'da svg picture.asset my icons.follow'ni çakıramız. Bizde bu hazır işe düşmeydi. Bunu kayıtta yüklaşlığımız gerek bo'ladi. Şimdi işe düşse gerek. Assets SVG. Faylda qo'shgandan keyin qayta build qilishligimiz kerak buni. Qabul qila olmayapti. Qayta build qilamiz. Bo'ldi, mana plusimiz chiqdi, faqat katta bo'lib chiqdi bizga, lekin masofasini hozir biz o'lchasak 6-6 masofada bor ekan, shuning uchun mana bu yerda bitta padding tashlab qo'ysak siz bilan edge insets dot edge insets dot all 6 desak mana bizda plus bo'ldi. Va ushbu plusdan keyin follow buttonni pastgacha 22 piksel joy bor ekan. Biz esa right buttonga kirsak 24. Biz yana qancha tushirdik? Minus 14 tushirgan edik, 24. Tak, minus 14 tushirgan bo'lsa 24 lik masofa ketib qoldi. Yana size box bilan to'g'irlab 14 masofa berib qo'ysak bo'ldi endi. Barchasi masofalari ham bir xil chiroyli ko'rinishga kelib qoldi. Xo'p. Hamcha bo'ldi ya bu hozir. Demek siz bilan Figma'ga qarab yura olamiz. Figma'da mana bu bor bizda. Tak. Shuni bitta shakllantirib olishligimiz kerak. Bu ham image prosta o'sha qora disk ichida, to'g'rimi? Music player spinning disk. Spinning disk.
Oldu pasta. Yani bir de konteyner taşlayımız. Biz yine bir de stack gerek bularken. Yukarıdaki stack'ten nüshasını alıp paska taşlayman ve pasta kuramız şunu. Clip'nan man position'ı bizge kerek emas. Avvalo stack'ım kerek emas nazarımda. Konteynerin özü boladı. Fakat onu ölçemlerini bitti. Doğru hesabını alaylı. 49 49 50 50 doğru gelmez. Decoration shape color emas, bu gradient eken. Radial gradient colors. Radial gradient'te colors renkleri. Linear bergen iken. Tak. Lekin bunu koldan qayerga chiqargan o'zi? Da pasta. Bo'ldi. Linear gradient ekan. Radial debman. Xo'sh. Music color 1, music color 2, music color 3, music color 4. Bizde 4 de. Demek birincisinin rengi. Sakız, 18, 18 olatı da. Hop, ikincisinin rengi bana bu. Üçüncüsünün rengi bu. Ve nihayet dördüncüsünün rengi bu. Dört de renk buldu. Şimdi şu renklerini birleştirmek gerek. My colors nokta music color 1 2 3 4 ve start begin alignment dot bottom ya center left'ten and alignment dot center right diyemiz böyle mesh formatta bo'ladi. Left, center, right. 52, 52 taşladık. Biz de buna bu resimden farklı ravişte 1 piksel emas, balki içkaridagisi inspect 11 piksel joy ajratilgan ekan. Mana rasmi keldi. Yukarıdan fakat bizde size box taşlanmagan 8 24 bu oldu bana. Acayip yasa bulundu. Şu diskimizden hasıl bu oldu bizde. Endi nima? Endi mana buni yasaylik. Bu nisbatan soddaroq bo'ladi nasib bo'lsa. Bu yoqda strukturasi, demak ustun shaklda ekan, uchta tekst bor. Ya bu yoqda row mana bu ham bor ekan. Tushunarli. Right buttons'ını uçurup duramam. Endi ben bu
Left side deb ochamiz endi tab. W left side. Stateless W left side. Main'da şu expanded'ni olib tashlaymiz. W left side'ga tashlaymiz. Va W left side'ni chaqirib qo'yamiz bu yoqqa. Bizda hech narsa o'zgarmadi. Va buni tarkibida nimalar bor edi? Shu text container child colon children text nimadir nimadir yozib turaylikda. Uchta tekstni tashlaylik shu yerga. Tepada bo'ldi. Cross axis alignment start main axis axis size mean main axis alignment end. Mana biz mana bu ko'rinish shakllandi endi. Ko'rib turganingizdek biz hozir endi mana bu stillarni to'g'irlashligimiz kerak. Xo'p. Birinchisi bizda row ekan, mana bu yoqda SVG'miz bor. Profile name verified bunu saklayıp koruşluğumuz gerek. Expert SVG verified buldu. Tak verified ne olamız ve ona SVG'ye taşlayımız. Icons kekramız verified SVG'ni çakırıp koyamız ve left side'ni yasayotgan edik. Bizga mana bu tekstni row'ga o'raymiz. Style text style color my tak color colors dot white font size font size bizda 14.5 ekan. 14.5 ve tekstini yanıdan endi tak tekstini yanıdan size box taşlayımız width kaçı masofamız var inspect ke koyu bulçelik de madem bir tur taşlap koyuyelik svg picture dot tak svg picture dot asset my icons dot my icons dot verified ve bana bu çe belgisi bulan filtre deb yozilganman. De ko'raylik. Mana shakllantirildi orqadagi mana bloqni keyin o'chirsak ham bo'ladi. Bularning orasidagi masofa 9 9 pikseldan joy ajratilgan. Sized box height 9 beramiz. Bo'ldi. Ve endi mana shu tekstni nusxasini olaman. Bu tekstga tashlaymiz. Ve bu yerda ana Vibil Digital Products degan tekstini olib buga yozib qo'yamiz. Ve buniki 14 ekan. Shunchaki 14.
14 yarımız 14 ekan. Bo'ldi. Ko'ramiz mana bu ham yozilgan. Xuddi o'shanday 9 tashlaymiz bu yoqda ham. Va pastida mana bu muzikani belgisi bor ekan. Xo'p, muzikani belgisini endi melodi icon export qilib olishligimiz kerak. SVG export fill music deymiz buna. Music'ni olamiz va proyektga qo'shamiz. SVG music va endi mana bu tekstni raw'ga o'raymiz. Raw. Oops. Raw. Yuqoridagi SVG'dan nusxa olib pastga tashlayman. My icons verified. Bu yoqda esa nima edi? Music. Music. Bu yoqda ham musicni chaqiramiz. Bundan keyin sized box bor ozgina. Faqat height emas, width bilan chegaralangan u. Bizda 10 ekan, 10 masofa. Va nima degan teksti bor? Tekstdan nusxa olaylik, bu ham oq rangda ekan. Bo'ldi shuni olib bu yerga joylaymiz. Yuqoridagi ko'k rangni olib tashlayman va rezultatni ko'ramiz. Mana ko'rib turganingizdek, biz yasab oldik. Mana TikTokdagi dastlabki ko'rinishni shakllantirib oldik siz bilan. Uning username chiqyapti, description. Bu yoqdan esa o'sha muzikasini ko'rib turibmiz. Xo'p. Qandaydir savollar bo'lsa agar, hozir yana bir savolga qaytayin. Savollar kelib qolgan. Albatta nasib qilsa o'qiymiz. Hozirda o'zim o'rganib turibman. Ajoyib. O'rganavering. TikTok analogmi? Da prosta user interface yasab ko'rayapmiz hozir. Flutter'da o'zingiz qaysi state managementdan foydalanasiz? Architectural pattern so'ralayotgan bo'lsa, blokdan ko'p ishlataman. Block, qubit. Icons PNG bo'lsa bo'ladimi? Faqat SVG bo'lishi kerakmi? PNG bo'lsa bo'ladi, faqat SVG ning yaxshi tomoni o vektorli rasmlarda, vektorli rasmlar qanchalar kattalashtirsa ham, kichiklashtirsa ham sifati o'zgarmaydi. Agar PNG kichkina bo'ladigan bo'lsa, uni kattalashtirsangiz xira bo'lib ketib qoladi. Ular uje rasterli rasmlar qatorida o'rin egallagan. SVG bu vektorli. Keyin PNG dan foydalangan vaqtda image deysiz, image asset deb ketasiz. Hozir biz SVG picture asset deb ketyapmiz, xuddi shu narsani image asset deb ketasiz. OBS studioni o'rnatish, shuni sozlash haqida video chiqaring. Qanaqa kompyuter kerak, siz montaj ishda ishlatadigan dasturlarni Telegram kanalingizga tashlab bering. Ya internetdan sourcelar topsa bo'ladi, men bilmadim. Bunaqangi nimalar ko'p, programmaga mo'ljallangan Telegram kanallar ko'p. TASX deb izlang, nimadan? Google'dan TASX dasturlar yoki shunga o'xshash ma'lumot izlab ko'ring. Chiqadi. OBS haqida umuman qarang, dasturlashdan tashqari bo'lgan mavzularda har qanday mavzuda men ikkinchi kanalim bor. Ko'rsatib o'tayin birdan. Bobek deb nomlangan kanalda o'sha yerda darslar chiqadi. Xo'p, mana hozir share qilib ko'rsataman. Xullas, mana Bobobek degan kanal, mana yuqorisidan ko'rasiz, youtube.com/bobobek deb yozsangiz o'zi bo'ldi.
nimadan tashqari bo'lgan dasturlashdan tashqari bo'lgan shu kollardan tashqari bo'lgan boshqa mavzularda gaplashamiz. Ko'proq zamonaviy kasblar va onlayn daromad mavzusi asosiy nish qilib tanlab olingan shaxsiy brend yoki o'sha biznesga oid kitoblar o'qiganlarimni joylab boraman bu yerda. Как blogda yuritaman bu kanalda. A'zo bo'lib qo'ying bu kanalga ham. Agar sizga o'sha mavzu kerak bo'ladigan bo'lsa, bu OBS'da so'rayapsiz, yani montajga oid narsalar so'rayapsiz, bu kanalda chiqadi u. Programmer'da chiqmaydi. Telegram kanali ham xuddi shunday, mana bu yoqda Telegram kanali bilan mana bu Instagramlar bog'lab qo'yilgan. Shu yerdan o'tib olaverasiz. Bu haqda alohida kanalda gaplashamizda, yani dasturlashga aralashtirib yubora olmayman hozir. Shu sababli shu holatda turadi. Xo'p. Keyingi savol. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Aka, bolalarga ham dars berasizmi? Yosh chegarasini ayting. Bizda odatda 15-16 yoshdan yuqori bo'lgan bolalar, ya'ni shu bolalar emas, voyaga yetgan kishilar, yigitlar, yigit-qizlar bo'lishligi mumkin. Ularga dars beramiz. Undan kichkinalariga hozircha rejada yo'q. Hop. Windows'da yozilgan kodlarni iOS'ga render qilish uchun nima qilish kerak? Savolni aniqroq berish kerak. Birinchi o'rinda Windows'da yozilgan qaysi kodlarni nazarda tutayapsiz? Agar shu Flutter'da kodlari bo'lsa, shundoqqina olib Mac'ga o'tkazasiz, run qilib yuboraverasiz. O'zingiz qaysi mobil ilovani yaratgansiz? Alo, debdilar. Kecha bu vaqtda jonli efirda to'xtalgandim. Yana bir marta aytib o'taman. Google Play'ga kirasiz, Programmer.uz deb izlaysiz. O'sha yerda chiqadigan dasturlar Programmer.uz rukniga tegishli bo'lgan ilovalarni men o'zim dizaynidan boshlab toki chiqquniga qadar yozganman, tayyorlaganman. Bundan tashqari qilgan boshqa joydan olib qilgan loyihalarim bor, lekin ularni aytishim mumkin emas. Sababi men dasturchi sifatida uni ishlab berayotgan vaqtda shunday kelishuv qilingan, mumkin emas gapirish deyilgan. Shu sababli bularda ayta olmayman. Konfidensialnost birinchi o'rinda turadi. Aytishim mumkin bo'lgani, shu o'zim qilganlarimni faqat gapira olaman. Mana shularni qilganman deb boshqa odamlarga qilib berganimni yani iltimos qilishgan, so'rashgan va talab qilishgan, boshida shu bo'lgan shartnomada shu gapira olmaymiz ularni. Ha, men 16 yoshman. 16 yosh bo'lsangiz bo'ldi, ertaga webinarga qatnashing. Kursni boshlab yuboramiz. Kurs narxi qancha aka? Qaysi kursligiga bog'liq, qaysi kurs so'rayapsiz bilmadim. Agar mobil dasturlashni so'rayotgan bo'lsangiz, ertaga webinarda aytiladi bu. Chunki bittagina kursni nimasini ko'rmaysiz. Faol qatnashganlarga chegirmalar ham qilib beramiz. Ertaga qatnashsangiz bilasiz, chegirma narxlarida qanday bo'ladi, nima bo'ladi. Faqat hech qachon unutmang, mana kirib chiqib ketishyapti hozir, bitta narsani unutmang. Biz hammani olmaymiz kursimizga. Hozir 1000ga yaqin odam qiziqish bildirib ulanibdi, ben bu kursga qiziqaman, u bu ko'rinishdagi narsani yozibdi mobil dasturlashdan. Juda kamchilikka joy ajratganmiz. Juda kamchilik faqatgina ulanadi. Flutter'da narxi qanday? Ertaga webinarda bilib olasiz. Mana hozir so'rovdan ko'rinib turibdi, soat 9'da bo'ladi. Taqdimot bo'ladi. Taqdimotda hammasini gapirib beraman. Narxlari qanday? Bu hammasini tushunib olasiz, bilib olasiz. Assalomu aka, oka, qalaysiz? Alo, oka, salomat bo'ling, yaxshi. Aka, qanchaga otasiz? Qanchaga otaman? Nimani qanchaga otaman? Xo'p. Promo kodni o'ynab o'raylik. Agar faqat va faqat promo kod uchun o'tirgan bo'lsangiz, siz bemalol chiqib ketishligingiz mumkin. Juda ko'p bitta simdan kelyapti, adashmasam, bunaqangi savol. Bu promo kod nima uchun o'ynalyapti? Bu o'qishga qiziqadiganlar rag'bat tariqasida o'zi promo kod o'ynaradi. Shunchaki sizlarni jalb qilib olib o'tirishlik uchun promo kodga o'tirgan bo'lsangiz, umuman o'tirmaganingiz ma'qul. Promo kod nima uchun? Bu o'qiyman deydigan, nimagadir qiziqib turgan kishilar uchungina
e'lon qilinayapti. Shu sababli vaqti bilan bu narsani e'lon qilamiz. Shu iltimos. Nechta odam ayta olasizmi? Aytishim mumkin. Men bilmadim hozir. Hozircha rejada 50 kishi turibdi. Menimcha o'zgarmaydi. 50tadan oshira olmaymiz har qanday holatda ham. 1000ta odamdan endi o'zingiz hisoblab olasiz. 1000 kishi bo'ladigan bo'lsa, hozir qiziqish bildirib turgan, endi bilmayman unga qatnashaman deydigan qancha bo'ladi? 20 ta kishiga bir kishi to'g'ri keladimi? Kim birinchi ulgurib kursga yozilib olsa bo'ldi. O'shalar o'qiydi. Kursni yopamiz, chunki biz ko'proq fokusda yaxshiroq qaratishligimiz kerak. Hammaga ham kurs ochib bera olmaymiz. Qayerda webinar? Webinar ham YouTube'da bo'ladi. Havolasi Telegram kanalimizda uzatiladi. Ijtimoiy tarmoqdagi hamma nimalarimiz. Habi Lame ko'rsatadimi? Mana qilib, mana kirib ko'rishingiz mumkin. Mana shu yoqda pastda havolalar. Ishingizga omad, salomat bo'ling. Onlaynmida? Onlayn bo'ladi. Webinar qayerda? Aytib o'tdim. Flutter necha oy? Flutter necha oy? Flutter 6-8 oydan 1 yilgacha bo'lishligi mumkin. Uje 4-5 oylardan adashmasam loyihalarga jalb qilinasiz. Bizni kursimizda masalan har bir kishi o'zining loyihasi bilan tugatishi shart, shunaqangi shart. O'z biz modullarda topshiriqlar qo'yganmiz. Kursni oxirida tugatganda eng kamida bitta dars bilan o'zingizni bitta loyihangiz bilan tugatgan bo'lishligingiz kerak. Qanday noutbuk olish kerak Flutter'ga? Qanday noutbuk olish kerak? Requirements'te bizlang nimadan Google'dan Flutter System Requirements'te. Xo'p, mana Flutter System Requirements. Xullas Windows 7, 8, 10. Agar Windows haqida gap ketsa, minimum 4 GB RAM, lekin tavsiya etiladi 8 GB bo'lishligi. Flutter uchun 2 GB bo'sh joy bo'lishligi kerak va 4 GB alohida, mana bu IDE uchun, Android Studio uchun, Android SDK'si uchun, emulyatorlar uchun alohida joy va minimum screen resolution, ya'ni o'lchamlari 1280x800 ekranda bo'lishligi kerak. Endi protsessorlari o'zingizga qarab, masalan, minimal i5 deb qabul qilasiz, i5, i7, i9 ketaveradi bu yog'i. Assalomu alaykum. Kursni tugatgan bitiruvchilarga ish topishda yordam qilasizlarmi? Albatta. Aytib o'tganimdek, imkon qadar o'zimiz bandlashtirishga harakat qilamiz, o'zimizni loyihalarimizga jalb qilishga harakat qilamiz. Eng kamida qarang, nima hozir aytib o'tishligim kerak, men bekorga backend darslarini qo'shmadim. Eng kamida o'zini proyekti bilan chiqib ketishligi kerak o'quvchi tugatganidan keyin. Xuddi kichkina bir startupday qilib o'zini proyekti bilan chiqib ketishligi kerak. Shu sababli ham Flutter'ning ichida backend darslari qo'shilgan, ya'ni mustaqil o'zi yoza olsin, o'zini dasturi bilan chiqib keta olsin. Bu yerda bundan tashqari passiv daromadlar haqida alohida, monetizatsiya haqida alohida modullar darslar bo'ladi. Bu degani loyihangizni o'zidan daromad oladigan etapga chiqishligingiz uchun. Xo'p. Zerikib qolganingiz uchun aytyapman, saytingiz Android kursi yoqqanida o'shani olmoqchi edim, narxi 1,5 ekan. Xo'p. Promo kodga qiziqyapsiz. Promo kodni hamma yutib olmaydi. Promo kod baribir bir kishi yutib oladi. Umid qiling, balki siz o'sha bo'larsiz. Bilmadim, hozir random tariqasida aniqlaymiz baribir.
Shu kursda o'qishga shunaqangi qiziqishi bor, ammo ayni damda imkoniyat bo'lmasa-chi, bo'lib to'lash imkoniyati bo'ladimi? Qarang, birinchi navbatda bo'lib to'lash imkoniyati bo'lmaydi, kurs bittada ochiladi. Ulanib olganlar, ulgurganlar qo'shilib oladi, shu bilan kurs yopiladi. Nima sababda bu? Biz qiymat beryapmiz, shunga yarasha natija bo'lishligi kerak. Shunga yarasha biz mehnat qilamiz, shunga yarasha darslar chiqariladi, topshiriq bo'ladi va kontrol ostida bo'lasiz. Shu sababli endi imkoniyat doirasida qaraysiz, lekin ertangi webinarda imkoniyati yo'q deydiganlar ertangi webinarda qatnashishlari shart. O'zlari uchun, hech kim majburlanmaydi qatnashgin deb. O'zlari uchun qatnashishlari shart, sababi agar qo'lingizda masalan kursga qatnashish uchun imkoniyat sharoit bo'lmaydigan bo'lsa qanday yo'l tutish kerakligi o'rgatiladi va bevosita o'zingizni o'zingiz band qilib qo'yasiz. Masalan kursni tugatgandan keyin ishlik qilib qo'ygan bo'lishligingiz ham mumkin bu usullar bilan. Bir necha usullarni ertangi webinarda aytib o'taman. Xudo xohlasa, nasib bo'lsa agar bu muammo sizda kuzatilmaydi. Lekin to'g'ri tushunish kerak, bu yerda tizim, kursni yozish, ishlab chiqish, shuncha vaqtgacha olingan bilim tajribalarini ulashilishligi qolaversa, bu ma'lumotlar joylashtirilganligi uchun tizimlarga qilinadigan to'lovlar hammasi hisob-kitobga olingan. Shu sababli bo'lib to'lash imkoniyati u bu ko'rinishdagi narsalar kursda mavjud bo'lmaydi. Telegram kanalisi nomi ham programmer uzmi? Telegram kanal nomi ko'rsatib o'tdim. Mana mana shu yoqda. Shunda qaraysiz, havolasi keltirilgan Telegramni yonida. Programmer uz deb. Xo'p, Mac olish kerak Flutter'ga, chunki ikkita platformaga ham tushadi, iOS va Android'ga, to'g'ri? Faqat Android'ga yozaman desa, istalgan kompyuter bo'ladi, lekin iOS'ga yozaman desangiz, Mac kerak. Xo'p. AdMob reklama qo'shishlar ham bo'ladimi iloji? Albatta. Albatta, busiz iloji yo'q. AdMobda men o'zimni tajribalarimni o'rtoqlashaman. AdMobda qilgan xatolarimni o'rtoqlashaman. Bu xatolar qaysidir ma'noda qimmatga tushganligini o'rtoqlashaman kurs davomida. Nimalardan qanday cheklanib o'tishlik kerakligi haqida. AdMobdan umuman gaplashamiz bu haqda kursda. Frontendni bilaman, hozir backendni o'rganyapman. Flutterni tezroq o'rgana olaman. Xo'p. Yo offline mi? Dars online mi, offline mi? Online bo'ladi darslar. Jonli tarzda emas, video tariqasida beriladi. Darslarni o'zlashtirishga qarab tezroq o'rganish mumkinmi? Sizda qiyinchilik tug'ilmaydimi? Bazaviy ko'nikmalar bo'lsa tezroq o'rganish mumkin-ku. Albatta, agar bazaviy bilimlar bo'ladigan bo'lsa tezroq o'rganib ketaverasiz. Siz guruh, masalan, guruh ochilib qo'shiladigan bo'lsa, guruh bilan bir xil yurmaysiz. Shu uchun video dars tariqasida qilingan. Agar jonli o'tadigan bo'lsa, siz zerikib, qachon keyingi dars bo'lar ekan deb o'tirasiz. Shu uchun video formatda berilyapti, lekin topshiriqlar alohida kuzatiladi. Siz shu o'tib ketaverasiz agar nima bo'ladigan bo'lsa. Yaxshi o'zlashtiradigan bo'lsangiz. A bo'lmasam hammaga bir xil jonli tarzda dars beradigan bo'lsangiz, yaxshiroq o'zlashtirib qo'ygan bo'lsangiz, kimdir yaxshi bilmaydigan bo'lsa, konflikt bo'lib qoladi o'z guruhda. Flutterni o'rganish uchun qanday o'zbekcha YouTube kanallar va Telegram kanallar tavsiya qilasiz? Men hech qanday Telegram kanal yoki YouTube kanal tavsiya qila olmayman. Sababi maydan buyon, adashmasam maydan buyon, orada 1-2 marotaba chiqishni hisobga olmaganda YouTube'ga hali endi qaytdim o'zim. Unga qadar bor fokus loyihalarga qaratgan edim. O'qishni yakunlashga qaratgan edim. Yana juda ko'p proyektlar bor edi, o'shanga fokus qaratgan edim. Men hozir YouTube olamida nima bo'layapti? Qanaqa o'zbekcha kanallar yetishib chiqdi? Kimlar nima qilyapti? Kuzatib borganimiz, o'zi hozir borishga sharoit ham imkoniyat ham yo'q, chunki kuni bo'yi mana shu kabi darslar va loyihalarni yaratish bilan band bo'layapman.
Hozir bir narsa deya olmayman. Noto'g'ri tavsiya qilib qo'ymay degan ma'noda aytyapman. Haqiqatda bilmaganligim uchun. Bilsam aytaman. Mana bu kanal bor deb. Zadeshka necha minut? Ertaga 20 sentyabr kuni dasturchi nima bo'lib o'tadi? Qayerda bo'ladi? Nechida? Qayerda bo'ladi? Shu yerda bo'ladi. Shu YouTube kanalda bo'ladi. Havolasi Telegram kanalda uzatiladi. Kurs uchun grantlar ham bo'ladi mi? Hozircha grantlar yo'q. Firebase bilan ulash ham bor. Online offline'a ko'p savol berilyapti haligacha. Online bo'ladi darslar. Tatuda o'qiysizmi? Yo'q, men o'qish tugatganman, Inxan tugatganman. Dasturlashni birinchi bo'lib shogird tushib o'rganganman. Undan keyin o'zi bitta dasturlashdan o'rgansangiz, uyog'i juda tez ketadi. Uyog'ini keyin mustaqil ko'rib, o'rganib, keyin o'zi sal yuqoriroq darajada ma'lumotlar strukturalari bilan ishlash, u bu sun'iy intellekt va hokazolarni universitetda o'qib o'rgandim. Nechinchi yil siz? Nechanchi yil berasiz? Xo'p, bo'ldi. Qaytinglar endi sekingina. Loyihamiz qaysi holatga kelib qoldi? Juda ozgina qoldi menimcha. Bitta video chiqarishligimiz kerak. Pastda bottom navigation bar yasab tashlashligimiz kerak. Xo'p. Bizda scaffold bor ha. Qaniyada. Da scaffold bor. Scaffoldda body bor ekan. Kolon. Mana bu yoqda bottom navigation barda. Tak. Container. Container qo'ysak. Color my. Colors nokta wait. Bir dakika tanaffus. Ana endi mana pastki qismni yasashligimiz kerak ekan. Hozir mana bu yoqda colors white berdik. Height 80 bersak. Tak bo'ldi. Mana bu yuqorida 84 bergan qizilimizni olib tashlaymiz. Bu 84 tura tursin bizga. Mana bo'ldi bu. Ko'rib turganingizdek. Endi nima qilamiz? Buni tarkibida child bitta row ochamiz. Children va bu yerda SVG picture dot SVG picture dot asset deymiz. My icons dot home deymiz. Bu shu rangni o'chirib qo'yaylik yoki uni
Black deb qo'ysak. Mana pastda home chiqdi uje. To'g'ri? Home chiqdi. Buni keling deb yellow accent berib turaylik deb. Tak. Ko'rina degan fotorang yo'qmi? Green, yashil berib turamiz. Xo'p. Dizaynda tagida bizda nimamiz bor ekan, tekstimiz ham bor ekan. Shuning uchun buni bitta kolumga o'raymiz. Main exercise size'ni min berib qo'yaman. Size box tashlaymiz bu yerga. Size box height. Navigation bar. Так. Music player, share, mana home, home icon, home, inspect, tour ekan. Height, tour. Va tekstga mana home deb yozamiz. Qaraymiz, mana home bo'ldi va bunga stil berish kerak, style, my text. Attack, text, style. Colors dot white font size o'lchamini bitta ko'raylik. Bizda o'lcham 9 ekan. Oho. 9. Mana home. Endi row 84 deydi, o'chiraylik de. Bo'ldi, mana qisqardi. Yuqoridan 6, pastdan 6 joy ajratilar ekan. Faqatgina padding berib qo'yamiz. Edge insets.all 6 berib qo'ysak bo'ldi. The margin ham tashlab qo'yaylik. Margin only top. Only top. Так. Mana bu narsani o'z pastdan joy tashlangan ekan. Şunlar sahipte toğırlap koyuşluğumuz gereği de. Margin şart emas keyin. Margin şart emas. Left side, right side. Bana expanded'imiz. Expanded. Ne ostadan. Sized box berip. Height beramiz. Kaçı masofa joy. 15. Ozu 16. Maş turtke karali bugün sonlar. Orası da buluşluğu gereği de ozu. 2, 4, 8, 16, 20, 24 aş ko'rinishda shakllantirish kerak imkon qadar. Dizayn chiroyli chiqadi shunda. Mana bo'ldi va biroz yuqoriga ko'tarildi. Endi mana bu tak knopkalarimizni shuni nusxasini olib bitta yangi widgetga ko'chirishligimiz kerak, sababi juda ko'p joyda ishlatamiz hali buni. W navbar item deb nom beraman. Import material dart stateless mi bu? Stateful bo'lamiz. Stateless deya beraylik. Navbar item va kolumni mana shu yoqqa tashlayman. Nusxasini. SVG picture import library my icons va xuddi shunday bu yerda ham string title final string icon bo'ladi bizda. Bu yerda required this dot title required this dot icon bo'ladi. Home icon mana bu title bo'ladi bizga. Bu nima uchun yozib oldim?
Bu yerde yine işletişim olsam var lan. Bu çünkü sen yozu bu tırmıyım hani çünkü W navbar item'ını çakıraman title'ge home deyim ben icon'ge my icons nokta home deyim ben. Buldu. Karapsız ki mende ucu neçte? 1, 2. 3, 2. Tak 1, 2. 3, 4, 5. 1, 2, 3, 4 da taşlayma. Sababı ortasındaki uzun Allah'ı da müstakil. Şu sababı bir yerde bir de SVG'ni uzun taşlasak yeterdi. My icons nokta TikTok icon değmez. Kengisi discover discover hem bir yoxda me bar bir yoxda inbox bar inbox bar bo'ldi qariyimiz mana bizda mana bu narsa chiqdi endi mana bu rowda main axis alignment degan xususiyati bor mana shu yoqda space evenly'ni tanlaymiz ama rangini o'chiramiz space evenly barchasi joydan bir xil joy ajratib qo'yadi mana atrofidan space evenly bizda shu ko'rinish shakllanadi lekin hozir men tak the colorni qaytarayda space evenly da mana shu ko'rinish shakllanib qolibdi ya space evenly space between taşlasak qanday bo'larkan space between bancha uzoqlashib ketdi nazarimda shunday yo'q наоборот space between bizlarga yaxshiroq natija beradi qachonki mana bu yoqda biz yana size box tashlab qo'yamiz tak width bilan bitta shu home iconni hisobini olaylik 24 24 уже 6 miz bor bizni demak 18 bo'ladi bu pastda ham bitta tashlab qo'ysak bu natija ну natija уже space evenly bilan deyarli bir xil bo'layapti hozir bu original sound tagidan tushyapti to'g'rimi O harfini ostidan tushayapti. Bu ko'p bo'lyapti bizda. 6 6 bersak. 6 6. Tak. Space around versek space around da doğru buldu endi space evenly yoz xato bo'lyapti ekan space around da doğru buldu yashilni o'chirib qo'yamiz va qarabsizki bizda TikTok ko'rinishi mana deyarli shakllanib qoldi mana shu oynamiz mana bu yoqda shakllanib qoldi Xo'p. Endi qiladigan ishimiz nima? Yuqorida mana bu following bilan foyuni shakllantirishligimiz kerak. Xo'p. Endi eng tepaga chiqamiz. Mana bizda red bo'lib turibdi. Mana shu joyda shakllantirishligimiz kerak o'sha following'ni. Child beramiz. Row children
Text taşlayımız. Textimizin biri following. Durum. Style. Text style. Color. My colors nokta. Tak. Colors nokta white. Font size ölçe bolamız hazır. Navigation bar. Following. 14 piksel eken. Following 14. Hop. For you bar bizde navbatdagisi. For you. For you deb tashlaymiz buni bu yoqda. Bu oddiygina chiziq. For your name. Tak. For you ni tekshirib ko'ramiz. 16 piksel ekan. For you 16 pikselda. Mana shu yoqda font weight, font weight 700. Buniki 400 edi adashmasam. 400 va ular orasidagi masofa. Tak. Beş. Beş. Sized box. Width. Beş. Beş. Bo'ldi. Mana yuqorida following, for you bo'ldi. Endi shu row'ni olamiz. Tak, row'ni main axis alignment ni alignment ni center deymiz. Bu o'rtaga borib tushadi. Keyin mana bu height ni tak o'chiraman. Bu mana bunday borib tushdi. Tepaga chiqib ketdi hozir. Scaffold ni safe area ga o'raymiz. Shu bilan following va for you ga eng tepadan boshlab 58 joy ajratish kerak ekan. Container margin. Yo, margin shart emas, mana size the box tashlaylik. Height 58. Mana following for you tushdi. Rangini o'chiramiz. Mana. Mana shu holatda bo'ldi hozir bizda. Lekin 58 hozir bu yerda adashmasam ko'plik qilyapti. Eng tepadan boshlab hisoblaganda bizda 70ligi ham bor edi, shuni hisobini olmadik. 70 masofalar tushgan edi. Hozir 58 emas. O'zi hech qancha joy tashlamasak ham bo'lardi nazarimda. 16 berib qo'yaylik, mana normal ko'rinishga keldi endi. Mana TikTokni ko'rib turganingizdek, ma'lum bir qismda foydalanuvchi interfeysni yasab bo'ldi, faqat mana yuqorida debug ko'rinib qolibdi. Shuni material appdan olib tashlasak bo'ladi. Show debug show checked mod bannerni false qilib qo'yamiz. Bo'ldi, u ham yo'qoldi. Siz bilan faqat bitta video chiqarishligimiz qoldi, to'g'rimi? Hozir yig'ilib qolgan savollarga bitta javob berib olaman qisqachayi. Keyin bitta videoni chiqaramiz. Shu bilan savol-javob qismiga o'tib ketamiz. Demak, konkursni ham boshlasak bo'ladi nazarimda. Xo'p. Hozir qisqacha bir savol-javobga to'xtalib o'tamiz.
Tak. Ustoziz kim bo'lgan? Familiyalari nima edi, lekin ismlari Farhod. Birinchi o'sha dasturlashdan asosiy saboqni o'sha kishidan olganman. Farhod aka, Samarqandlik. Endi bilmadim, balki ko'rayotgan bo'lsalar, o'zimga salom yo'llayman. Agar qayerdadir mabodo ko'rib qolgan bo'lsalar, ko'radilar, aniq bilaman. O'quv markazida dars berganlar. O'sha kishi birinchi menda shu dasturlash haqida tushunchani paydo qilgan. Mana bunday qiluvchi kodlarni erinmasdan o'rgatgan kishi shu kishi bo'ladilar. Qaysi dasturlash tilini o'rgangan ma'qul? Kasbimbot'ga kiring, yo'nalishga qarab dasturlash tili o'rganiladi. Birorta dasturlash tili birinchi bo'lib tanlab o'rganilmaydi. Hakerlik, kiber jinoyatlarga qarshi kurash, kiber hujumlarni bartaraf etish bo'yicha qanday maslahat bera olasiz? Bilmadim, men bu yo'nalishni o'zim sinab ko'rmaganman. Nimadir deya olmayman shu uchun. Yana qachon jonli efir qilasiz? Ertaga webinarda jonli efir bo'ladi. Kompyuteringizni nomi nima? Kompyuteringizni qanaqaligini to'liq aytib bering. Qanchaga olganingizni? Qanchagan olganimni aytmayman. Nimasini aytaman? Marka modellarini aytishligim mumkin. Qanchaligini internetdan kirib ko'rib olasiz. Yangi vaqtida olganman. Shundan narxlarini bilib olsangiz bo'ladi. Model Acer Predator. Acer Predator Helios 300. Core i7, 10. generation. RTX, GeForce RTX grafik. 2070. Yana nima? 2 TB SSD. 32 GB RAM xarakteristikaga ega. Keyingi jonli efiringizni aniq vaqtini oldindan aytib qo'ysangiz, qoldirmay ko'rardim. Men ham hozir kech kirib qoldim. Kech kirib qolmaslik uchun agar biz mana bu Telegram kanalimizga ulanib qo'ysangiz, mana shu tomonlarda bo'ladi. Telegram kanaliga ulansangiz agar, o'sha yerda oldindan aytib kelyapman o'zi jonli efir bo'lishligini. Keyin o'yna qo'ng'iroqchani yoqib qo'ysangiz agar, sizga xabar boradi. Agar a'zo bo'lgan bo'lsangiz, mana shunday shunday deb. Xo'p. Bitta qo'shimcha monitor kerak ekan sizga, Figma'ni ko'rib turish uchun. Da. Qilamiz endi, monitor qilamiz. Nasib bo'lsa sekin-sekin. Boshlanganiga qancha bo'ldi? Boshlangani soat 1 da boshlagandik, 3 soatla bo'lib qoldi. Birozdan keyin bo'lib qoladi. Android'ni nimadan boshlash kerak? Dasturlash tilini o'rganishdan boshlash kerak. Yo, hop, qaysi yo'nalishdan ketasiz? Shunga qarab. Yo, Java, Kotlin, Dart, JavaScript. Hatto C++, Pascal'da ham. Bitta qiziq narsani aytib beraman sizlarga. Yaqinda hozir bu endi biroz lirik chekinish bo'ladi, lekin dasturlashga tegishli. Bitta o'rtog'imiz men bilan anavi qilib qoldi. Nima deydi? Sporlashib qoldi deydimi? Shu Pascal dasturlash tilida Android'ga ilova yozish mumkin dedim. Bo'lishi mumkin emas dedi. Bunga umuman ishonmadi. Lekin men bu narsani spotlab berdim. Ko'pchilik bu narsani deb bo'lishi mumkin emas deydi. Pascalda dasturlash, Pascal u qachon chiqqan narsa u? Unda Androidga dastur yozsa bo'ladimi deb o'yladi. Pascal dasturlash tilida Android ilovalar, zo'r Android ilovalar. O'zi yaratayotganim esa Pascalda yozish mumkin desam, hech kim ishonmadi. Lekin shu narsani men spotlab berdim mumkinligini. Qani, kimda qanday fikr bor? Siz ishonasizmi? Plus qoldiring. Pascal dasturlash tilida Android ilova yozish mumkinligiga. Men kuzatib turaman sizni xabaringizni. Darhol internetdan kirib tekshirmasdan o'sha hozirgina aytib qo'ydim. Soat 9'da ya webinar. Da 9'da bo'ladi webinar. Please, please, please. Qanday mumkin?
degan savol qanday isbotladim desak, ko'pchilik dasturlash tiliga qarab juda past nazar bilan qaraydi-da. Masalan, sal avvalroq chiqib qo'ygan bo'lsa yoki ayni vaqtda boshqa dasturlash tili ommalashib ketgan bo'lsa, agar nima deydi, ommalashib ketgan bo'lsa va hozir o'sha ommalashgan dasturlash tilini o'rganib qo'ygan bo'lsa, ilgariroq chiqqan dasturlash tillariga past nazar bilan qarashadi. Lekin aslida Pascal dasturlash tilida ham ilova yarasa bo'ladi. Qaysi yo'l bilan? Demak, bizda Delphi bor, to'g'rimi? Delphi bu Pascal asosida ishlaydi. Ya'ni Delphi'da foydalanish uchun o'sha Delphi kutubxonalaridan foydalanish, bu to'liq Pascal dasturlash tilida yozilgan. Endi Embarcadero RAD Studio o'sha Embarcadero shu eng to'g'ri o'qiyotgan bo'lsa, aynan ushbu kompaniya RAD Studio dasturini chiqargan. U C++ va Delphi'da turib Android'ga ilova yaratishga mo'ljallangan. Bevosita Delphi'da Android ilova yaratish mumkin degani, Delphi'da yozayotgan kodlaringiz Pascal dasturlash tilida yoziladi. Aynan shundan kelib chiqqan holatda u yerda o'sha Android'ning SDK'si bo'lishligi kerak, NDK'si bo'lishligi kerak, u o'z yo'lida. Lekin siz yozadigan kodning asosiy tili sifatida Pascal dasturlash tili ham mavjud. Bu narsani men o'zim sinab ko'rganligim uchun aytyapman. Shu sababli o'z vaqtida bo'lgan, hozir uni ishlatmayman, masalan o'zim yoki boshqa kishi ham ishlatadi deb ayta olmayman, shunchaki imkoniyati bormi deganda aytib o'tdim, xolos. Deyarli qo'shilaman ushbu fikrga. Barcha dasturlash tillarida bir xil ish qilsa bo'ladi, lekin bu 100% aniqlik bilan ayta olmaysiz, barcha dasturlash tillarida bir xil ish qilsa bo'ladi deb. Chunki unga mos tushadigan kutubxonalari bo'lishligi kerak. Shunda o'shanga moslashgan bo'lishligi kerak. Masalan, PHP'da turib ilova yozish haqida o'ylamaysiz-da, u endi dasturlash tili emas, skriptlash tili. Lekin PHP'da turib desktopga dastur tutsa bo'ladi. Mana shu ham bir qiziq narsa. Mabodo kimgadir qiziq bo'lsa, qachondir balki darslarini chiqararmi? PHP'ni bilib turib, buni dasturlash tili deb qabul qilinmaydi. Server side scripting language deydi. Serverda ishlab turadigan scriptlash tili, lekin unda turib, uni ham dasturi bor. PHP bilan desktopga dastur tuzish mumkin. Xullas shu. Kelinglar do'stlar, endi bir qiziqroq qismiga o'tyapmiz kodni. Chunki men bu narsani o'zim biror marta sinab ko'rmaganman. UI hay o'zi o'z yo'lida, lekin hozirgi holatda, yo endi uni hozir ko'rsatmoqchi bo'lgan narsani sinab ko'rganman, lekin mana bu TikTok misolida aytyapman. Sinab ko'rmaganman. Bitta videoni chaqirib ko'raylik, biror qilib videoni. Ushbu dasturimiz tarkibida qanaqa ko'rinishda bo'ladi? Qara, haqiqiy o'sha TikTokka o'xshata olamizmi yoki yo'qmi? Siz bilan birga shuni ko'ramiz. Kuzatib turganlarga rahmat. Savollar bo'lsa agar tayyorlab qo'yasizlar. Yaxshi fikrlaringizda, endi agar yaxshi bo'lsa fikrlaringiz, kommentariyalarda yozib qoldirsangiz bo'ladi. Like'larni yondirib tashlasangiz bo'ladi. Xo'p. Men hozir bir muddat bitta lirik chekinish qilib olamiz. Hop, demak boshladik. Endi Chrome'ga qarab yo'l olishligimiz kerak nazarimda. O'sha pub dev'ga kiramiz. Siz bilan
Mana PubDev ushbu saytda asosan o'sha Flutterga tegishli bo'lgan packagelar o'rin egallaydi. Mana the official package repository for Dart and Flutter apps deb yozib qo'yilgan, supported by Google. Xo'p, shu yerdan biz video player deb izlaymiz. Tak. Video player mana. Null safety'si bor, mana 99% ommaboplikka ega 130 pop points bor ekan, shu narsani olamiz. Installing qilamiz, installingda mana Flutter pop atda run qilish orqali yoki mana bu orqali qilib olsak bo'ladi. Pop spec YAML'ga kiramiz va shu yerda video playerni chaqiramiz. Demak men Flutter'da bir yangilab yuborishligim kerak ekan. Keyinchalik yangilab olaman. Xo'p. Bizga qo'shib olindi nazarimda. Endi bunga qaytamiz. Redmi'dan ko'ramiz buni ishlash qanday ekanligini. Faqat mana bu ishlarni bajarishligimiz kerak. Demak iOS'da quyidagi narsani qo'shishligimiz kerak ekan. Nusxasini olamiz, ama bu yoqda postaga oladi. iOS runner infoplace'ga kiramiz. Demak iOS runner infoplace'ga kiramiz va nimani ichida qo'shishligimiz kerak edi buni? Key dict ko'rinishida ifodalangan. Tak. An SL loss orbiter trail. Key. Shu yerda tashlaylik. Yoki bundan tashqarida. Shu yerda bo'lishlik kerakda. Hoz bu yerda o'zi aniqini yozganmi? Located in project root. Yo'q. Bo'ldi. Biz esa internetda uni qo'shganmiz. Bu shart emas Androidnikini ko'rish. Supported formats. Endi. Xo'p, endi nima ish bajaramiz? Stateless widget ishlayotganda uni stateful widgetga o'zgartirishligimiz kerak. Mana main dart boshqasini o'chirib turaman. Mana home stateless widget edi. Alt bilan enterni bossak bu stateful ga o'zgaradi. Endi stateful qilgandan keyin mana bu yerda init state'ni ishga tushiramiz. Xo'p. Endi video player controller bor ekan bu yerda. Shuni e'lon qilamiz. Controller. Video player controller mana bu yerda. Video player controller. Controller va mana bu controllerni bu yerga chaqiramiz. Uni late deb qo'shib qo'yishligimiz kerak. Controller teng mana buni olamiz. Birinchi mana shu manzilga bitta kirelikda o'zi video bormi qandaydir yoki yo'q menda bor ekan o'zi yuklab olaman deyapti IDM. Xo'p. Bu hozir nima ish bajarib beradi bizga? Bizga mana networkdan olyapti, internetdan olgan videoni. Ensure the first frame is shown after the video is initialized even before the play button is has been pressed. Bo'ldi, set state qilib yuboradi. Undan so'ng biz videoni qayerdadir chaqirgan bo'lishligimiz kerak, to'g'rimi? Kuzatirik controller value is initialized aspect ratio child mana video player qo'yilgan ekan. To'g'ri? Hozir birinchi UI ni moslashtirib olaylikda. Ah
Biz hozir foydalangan barcha narsalarimiz mana bu kolumni qirqib olaman. Widgetda Dart file video item deb nomlayman. Import material dart stateless w video item va bu yerda mana kolumni tashladik. Qo'shilmagan narsalarni qo'shib oldik. Endi mainda body'ni ichida stack hosil qilamiz. Children'da video item'ni chaqiraman. W video item'ni chaqiraman. Bo'ldi. Chaqirildi, hech qanday o'zgarish yo'q. Endi buni ostidan men knopkalar yasagan edim, to'g'rimi? O'sha knopkadagi image networkni bitta shundoqqina olayin da menga kerak. Mana shu yoqqa tashlasam. Mana bu yoqda chiqib qoldi. To'g'rimi? Endi men buni expanded ga o'rasam. Bu o'zi xato incorrect bo'ldi. Xato holatda chiqdi. Buni konteynerga o'rab with double nuqta infinity berishligimiz kerak. Mana bu hozir kengaydi. Height'ga ham shunaqa bersak qanday bo'lar ekan? Mana. Mana bu narsa hozir vujudga keldi. Biz hozir bitta rasmni chiqarib ko'rdik. Endi biz ushbu rasmni o'rniga endi video player deymiz. Ko'rinishini olganimizdan keyin video player deb ichiga kontrollerni beramiz. Va xo'sh, biz efirga qaytdik. Uncha qisqa uzilish bo'ldi bizda. Hozir bitta live chatga qaytishligim kerak. Bitta plus qo'yib yuboringlar agar hammasi yaxshi bo'layotgan bo'lsa. Ovoz yaxshi bo'layotgan bo'lsa va yaxshi ko'rinayotgan bo'lsa. Yaxshi, plus. Ajoyib. Xo'p. Demak, unda davom ettiramiz. Ozgina bir narsa qoldi bizda. Xo'p, bizda hozir xatolik chiqdi, nimadandir. Unhandled exception, platform exception, channel error. Video player API initialize deyapti. Bitta shuni to'liq o'chirib qaytadan yuklaylik. Keyin agar yana nimadir muammo kuzatilsa, uni birgalikda bartaraf etamiz. Unga qadar buni o'rganib tursak bo'ladi. Controller. Boshqa narsa yo'q ekan bu yerda. Xo'p.
Va mana. Bizde video qo'yilibdi. Umuman bu bitta frame mi bu endi bilmadım. Sample video deb boshqa manzil ko'raylik da. Sample video URL. Sample video URL. Shuni juda ko'p ishlatganman-da mana shu URL bor mı? Mana. Şunu bir taşla koyalım. Hoppa. Kayıtı yükleyemez. Kuzatamız. Da, bizden hazır bu. Yüklendi. Ne oluyken bunu play. Play verişliğimiz gerek bunge. Так. Видео плеер, да? Алохыда play pause болады шекерде бұнда азыр. Азыр хал қыламыз. Так, bitta floating action button tashlab ko'rsak bo'lar ekan rostdan. Mana shuni shunday nusxasini olib turay. Bitta floating action button tashlab tekshirib ko'raylik, hal qilib yuboramiz. Demek bizde hozir aloqada nimadir muammo kuzatildi. Shu sababli yana uzilish bo'lib qoldi. Loyihada ham xuddi shunday uzilish kuzatildi shekilli. Menimcha hozir hammasi ortga qaytdi va hammasi joyida nazarimda. Xo'p, men davom ettiraman. Buni qayta yuklashligim kerak. Xo'p. Color filter. Asset bundle keldi. Daha bu play bir görüşlerimiz gerek eken. Koş ile yaptı, koy ile yaptı. Hop, endi bu narsani biz controller'ga play bir koyulgen, doğru mu? Biz bana şunu boş yedan ok, koyup koyamız bana. Controller nokta play deyimiz. Yani birinchi marotaba ishga tushgan vaqti o'zi avtomatik bizga qo'yilishligi kerak. Ya'ni mana ochilganidan uje ko'rsatayapti videoni. Xo'p. Endi floating action button buni plus minus qilib to'xtatadi, to'g'rimi? Biz buni lekin buni ustida bajarishligimiz kerak. Demak, qarang. Bizda mana stack bor. Stack container. Ushbu konteynerni gesture detektorga o'raymiz va on tepiga print yozamiz. Test clicking deb. Mana it is clicking bo'lyapti. Ishga tushdi. To'g'rimi?
it's clicking emas, mana shu yoqda mana bu narsani yozamiz. Ya'ni kontrollerni agar playing bo'layotgan bo'lsa, bossa agar pause bo'lsa, aks holda play bo'lsin degan narsani yozdik. Ana qo'ysak, bosamiz, qo'yib yubordik, bosamiz, pauza qilamiz, yana bosamiz, video ketadi. Zora? Ajoyib. Endi bu yoqda play button chiqarishligimiz ham kerak bo'ladi. Shuning uchun flat iconga kiramiz. Demak, bu yerdan ups, play deb izlaymiz. Playdan mana şu play menimcha Instagramnikiga o'xshasa kerak. SVG sini olamiz. Bo'ldi, shu bilan endi ushbu SVG ni hozir siz bilan olib tashlashligimiz kerak bo'ladi loyihamizning tarkibiga. Assets SVG play va icons ichida o'sha play ni chaqiramiz. Play, play. Endi main dartda video itemni ustidan positioned nokta fill qo'yaman. Child ga esa positioned fill. Ya positioned fill emas, shunchaki SVG ni tashlay. Dot reset my icons dot play color colors dot white bo'ladi. Oq rangda bo'lsin deb. Shunga tushadimi? Kattakon bo'lib chiqib ketdi bu. Biz buni o'lchamlarini to'g'irlashimiz kerak. Masalan 48 ga height 48. 48 ga 48. Tepada bo'lib qoldi. Bo'ldi. Hozir natijasini ham ko'rsatib beraman sizga nimalar sodir bo'layotganligini. Bir daqiqa. Demak. Demak. Endi mana buni bitta align ga olaylikda. Align alignment nuqta center desek qanday bo'lar ekan? Mana o'rtaga keldi. Bo'ldi. Endi buni ko'rinadigan, ko'rinmaydigan qilishligimiz kerak, to'g'rimi? Mana bu yoqda endi yozamiz. Agar controller nokta value nokta is playing bo'lsa, agar is playing bo'lsa nima qilgan? 3 ta nokta qo'yib mana bu holatda chiqar deymiz. Bo'ldi. Tak. Is playing bo'lmasa deyishligimiz kerak nazarimda. Mana chiqib turibdi. Tak, buni lekin o'chiradigan ham qilishligimiz kerak. State. Is playing. Set state tashlab qo'ysak qanday bo'lar ekan? Ha, bo'ldi mana. Buni ko'rsatadi. Qo'ysak davom ettirib ketyapti. Qo'ysak mana play. Prosta endi buni mana play ni ustiga ham mana shu narsani qo'shib qo'yishligimiz kerak. Sabab faqat tashqarida bosganda bo'lib qolyapti. Shu sababli ham SVG picture ni ham
Getcher detektörge uğrayımız ve on tep hususiyatıge tak yukarıdan olganımızını taşlayımız ve karapsız ki bunu üstüge bozsak ham yani kursata veradı. Bu oldu bana. Yani ben floating action button'ı uçur taşlaşlayımız gerek. Bu kereymez bizge bunu yoktan olgan edik. Ve mana sizge netice. Is playing. Video tomosha qilsangiz bo'ladi. Xuddi shu ko'rinishda siz o'zingizga yaxshilab mana TikTok yasab olishligingiz mumkin, TikTokning dasturini. Endi bulari yana endi oddiy narsalar, buni bossangiz model chiqadi bu yoqda, buni ham alohida chizib chiqishlik kerak, no, lekin imkon qadar shu holatda ko'rinishni shakllantirib yasashlik mumkin. A men esa qolgan nimalarni sizga uyga vazifa tariqasida qoldirishligim mumkin. Taqdim etilgan TikTok faylni tashlab qo'yganman. Userni nomini ozgina o'rtaroqqa surish kerak. Deyilibdi. Qaysi username nazarda tutilyapti? Ha, mana bular biroz yopishib qolgan. Haqiqatda biroz surishligimiz kerak. Buni qanday qilamiz? Mayli, shuni ham tugatib qo'yamiz birdan. Kerak bo'lsa agar video itemga kiramiz. For you bizda left side'da mana column container ichida bizda padding emas, margin bersak ham bo'ladi. Edge insets only left chap tomondan qancha masofa bular? 11. Bu 12 bo'lishligi kerak shu aslida. 4 ga qaralay bo'lsin mana. Muammo hal etildi. Xuddi shu tariqa videolar ko'rinish beradi. Do'stlar, mana imkon qadar siz bilan TikTokning asosiy sahifasini hosil qildik. Agar qandaydir savollar bo'lsa, agar yozib qoldirishingiz mumkin. Xo'p. Flutter'da yozilgan kodlar simulyatorda avto o'zgaradimi? Da, saxranit qilgan vaqtda shu Ctrl S ga ulab qo'yilgan hot reload degan funksiyasi saxranit qilgani u yerda o'zgarib ketaveradi. O'zi Androidlarni eng yomon tomoni ham shunda, bilasizmi? Qaytadan boshlay berish kerak, qaytadan chiza berish kerak. Flutter'da bittada o'zgarib ketaveradi. Nimadir o'rnatish kerak emas. Prosto nastroyka to'g'irlab qo'yishlik kerak. Men bu Ctrl S bosilganda saqlanadigan joyi bor edi. Nimani o'zida Android Studio'ning o'zida. Usiz ham mana bu yuqorisida o'zi mana ko'rsatib o'taman. Mana bu hot reload bor. Shu bosilishligi bilan yoki shu ishga tushishligi bilan o'zi avtomatik o'zgarib ketaveradi. Nimadir ortiqcha alohida narsa o'rnatilmaydi. Va xo'p. Assalomu alaykum aka. Joningiz sog' bo'lsa, yaxshi ishni boshlasangiz. Iltimos qilgan bularni kursini oldi, ya'ni tartibni 0 dan boshlab hech bo'lmaganda intermediate darajasigacha o'rgating. Xo'p, ushbu savolni yo'llagan kishimiz ismlari siroj adashmasam, ertangi webinarda ishtirok eting. Biz alohida kurs ochayapmiz. O'sha kursda bo'ladi hamma narsa, barcha ma'lumotlar. Mutlaqo 0 dan Dart dasturlash tilidan dam oldin fikrlash darslaridan boshlab Dart dasturlash tiliga o'tib shu tariqa davom etib ketadi darslarimiz. Mutlaqo 0 dan boshlanadi. Ertaga kurs haqida webinarda ma'lumot beraman va start beramiz. Java Kotlinda boshidan run beradi shunga. Ta, Java bilan Kotlinda xuddi shunday.
Videonu oxirigacha açış kerak. User'ın nomları video üstüden tushishi kerak edi. Yo, TikTok'da o'zida qarang, agar mana bu balandligi to'g'ri kelmaydigan bo'lsa, kattalashtirib yubormaydi videoni. Agar video vertikal olingan bo'lsa, da vertikalda u to'liq chiqarib beradi. Aks holda bu muammoli joyi yo'q, bu narsani cho'zib qo'yishlik ham mumkin, lekin videoni formati hozir shunga mo'ljallangan. Ya'ni balandlik o'zi shu holatda yaxshi turibdi. Siz hozir bitta gorizontal videoni TikTok'a yuklab ko'ring. To'ldirib qo'ymaydi yuqorilarini. Qora bo'lib turadi. Xo'p. 12 kishi. Kimdan olamiz endi? Savol, savol, savollar bo'lsa yuboringlar. Men hozir menimcha endi 5 soat qilib davom ettirmasak ham kerak, chunki ko'pchilik o'zi zerikib ham qoladi bunaqada, sababi o'zi Flutter'da men prosta ko'rsatib berdim imkoniyatlarini. Agar gapirsak hali gapiradigan gap ko'p. Loyihani yana yaratishda davom etib ketaveramiz. Baribir logikasiz faqatgina UI'ni o'zini chizish biroz zeriktirib qo'yadi odamni. Shu sababli men hozir xabar beraman. Jonli efirga jonli efirda savol javob boshlandi. Savol yerlashga kiring deb xabar berib qo'yaylik. Mabodo hech bo'lmasa savol javobga ulgurib qoladiganlar uchun. Bo'ldi. Ungacha men savollarga javob beraman. Shu bilan keyin savollar tugasa agar yakunlasak ham bo'ladi uni. Xo'p. O savollarga o'tishdan oldin o'z birdan ulanishadi toki ungacha bitta. Xo'p, mana biz aloqadamiz va mobil dasturlash mana bugun master klassni imkon qadar qo'ldan kelgancha sizlarga yana tushuncha berish nuqtai nazaridan o'tkazib oldik, ma'lum bir ma'noda. Sizlar bilan birgalikda TikTok ilovasining asosiy sahifasini yaratib, bitta video ishga tushirib ko'rdik. To'g'ri, knopkalar, boshqa bir narsalarni endi bu bevosita backend bilan bog'liq tomonlari bor. Shu sabablarni ishga tushirganligimiz emas, lekin UI'ni chizib ko'rdik. Barchasi shunda xulosa qilishlik mumkinki, Java yoki Kotlinga nisbatan Flutter'da user interfeyslarni chizish yanada oson va sodda. Hozir asosiy e'tiborni savol-javob qismiga qaratamiz. Kelayotgan savollarga javob berib o'taman va bugungi ushbu master klassda qo'yiladigan nimalardan promo kod o'ynaladi va shartlarini aytib o'taman. Shu savol-javobdan keyin. Demak, dasturga sistema tillarini o'rnatish qanday qilinadi? Sistema tillari deyilganda nimani nazarda tutayapsiz? Shuni aniqroq qilib yozing. Ba'zi bir dasturchilar Flutter o'rganish uchun ba'zi sabablarga ko'ra MacBook bo'lish kerak deb hisoblashadi. Siz shunga qanday fikrdasiz? MacBook bo'lishligi kerak sizga agar iOS uchun loyihangizni ishga tushirmoqchi bo'lsangiz. Ya'ni Windows'dan turib iOS uchun loyihani ishga tushirib bo'lmaydi, shu sababli faqat Mac kerak bo'ladi uning uchun. Loyihangizni Windows'da yaratib olib, prosta Mac'ni masalan ijaraga ham do'stingizdan olib, bitta ishga tushirib olib, Mac variant, o'sha iOS variantini qabul qilib olsangiz ham bo'ladi. Xo'p. Salom, salom.
Web yozish qanday bo'ladi Flutter'da? Shu holatda yoziladimi yoki boshqa chora bo'ladimi? Shu holatda yoziladi webda ham, faqatgina u yerda bilasizmi nima joylari bor? Faqatgina webga tegishli bo'lgan xususiyatlari bor. O'sha paytda platforma tekshiriladi. Masalan, platform is web deb tekshiriladi. Agar platforma web bo'ladigan bo'lsa, agar mana bunday narsani chiqargin. Agar platforma Android bo'lsa, buni, iOS bo'lsa, buni bo'lmasa, shu narsani chiqargin. Ko'rinishi davom etib ketaveradi. Flutter'ni webda men ko'p realizatsiya qilmaganligim uchun ko'proq ma'lumot bera olmayman. Tushunganlarim va ko'rganlarim haqida o'rtoqlashdim. Android Studio kursi ham bormi? Android Studio kursi deyilganda, agar sof Android Studio'da dasturlash nuqtai nazaridan native Android'ni nazarda tutadigan bo'lsangiz, albatta bu kurs bor. Programmer.uz'ga kirasiz, ko'rasiz, o'sha yerda Android kursimiz joylab qo'yilgan, bemalol olsangiz bo'ladi. Android kursini ham siz o'tasiz. Android kursi o'sha Android dasturlash kursi o'tilgan, u video kurs tariqasida yozib qo'yilgan, uni olib o'rganish mumkin. Flutter'ga esa ertangi webinardan keyin start beramiz. Ertangi webinarda ishtirok eting, juda foydali ma'lumotlar bo'ladi u yerda. Bunday qilib kod bilan ko'p vaqtingiz ketmaydi u yerda. Faqat qisqa lo'nda eng kerakli gaplar gapiriladi. Aralash TV. Aralash TV'ga men murojaat qilmoqchiman. Bitta siz ismingizni ham yozib qo'ying. Imkon qadar mana shunaqangi webinarlarga kirayotgan vaqtda shu ism familiya mavjud bo'lgan profildan kirsalaringiz maqsadga muvofiq bo'ladi. Chunki baribir ota-onangiz qo'ygan go'zal ism bor. Sizga nisbatan men Aralash TV deb murojaat qilganimdan ko'ra ismingiz bilan murojaat qilsam yaxshiroq bo'ladi nazarimda. Xo'p, Java va C++ning nima farqi bor? C++ o'rganib keyin Java'ni o'rgansa bo'ladimi? Albatta bo'ladi. Ikkalasi ham obyektga yo'naltirilgan yuqori darajadagi dasturlash tillariga kiradi. Imkoniyat nuqtai nazaridan olib qarasangiz va turli joylarda ulardan foydalanishadi. Java kutubxonasi keng, community'si katta. Java'da Android'da ham, desktop'ta ham, backend'da ham foydalanishligingiz mumkin. Va hokazo. O'zi mana bu oliy o'quv yurtlarida C++dan keyin Java'ga olib o'tiladi. Siz Java'ni video darslarini chiqarmaysizmi? Nega endi chiqaraman? Faqat hozir mobil dasturlashdan kurs ketayapti. Buni bitta yakunlab olishligim kerak. Bu oxirigacha davom etadi. Kotlin darslar ham chiqadimi? Kotlin sintaksisini tushuntirib bergan 1 soatlik darsim bor, lekin Kotlin'ni Android'ga bog'liq qismlari haqida men hali kurs yozganim emas, shuning uchun hozir unga nisbatan bir fikr bildira olmayman. Lekin 1 soatlik darsimiz bor, sintaksisini o'rganib olishingiz mumkin o'sha darsdan. Flutter ham onlayn mi? Da, Flutter onlayn. Dasturlashga kirgan yoshlar uchun birinchi nima ma'qulroq bo'ladi deb o'ylaysiz? Rahmat. Dasturlash birinchi nimani o'rganay desa, agar men ko'p marotaba aytdim, yana aytaman, Kaspi.bot'ga kirib yo'nalish tanlab oling. U kirmasangiz ham mayli, u botdan foydalanmasangiz ham yo'nalishni tanlab oling. Yo'nalishni tanlagandan keyin unga mos dasturlash tilini tanlaysiz, o'rganasiz, ishlaysiz. Hojakbar kecha Instagram'da efirda kirgan edim. Aha. Hoca Akbar. Aralash TV. Siz özü her doim her kıl nima bilan kirarken siz de. Keçerki efirdeyem bir başkaça yedin ama biz adaşmaz ama. Sırlı nimadır mıdır? Özü yakışı da mesela tasavvur kılayım. Mesela ben adı bir dasturçu ben. Bana özü sizlere master class ettim. Yerde mesela kurs açarım. Ondan keyin o'zim loyihalarimda ishlayman va menga kimdir kerak bo'lib qoladi. Shu orqali masalan sizni tanimasak, agar qayerdan tanishligimiz mumkin? Agar siz haqingizda ma'lumot olmasam, qayerdan ma'lumot olishligim mumkin? Shunday o'quvchi borligini yoki shunday mutaxassis borligini. Shu sababli imkon qadar faol bo'lishlik kerak mana shu nimalarga, webinarlarga, seminarlarga. Masalan, o'zi e'tiborda qoladi. Masalan, Hoja Akbar degan kishi bilan masalan meni e'tiborimda qoldi shu inson. Shu bugun ko'p savol berdi. Masalan, keyin nimada? Kecha sirli Superman. Bir de bu yazıp bir Superman deyip
nimada ko'p savol javobda ishtirok etdilar. Uni o'zi qaragan vaqtda odam biladi kim o'rganishni xohlaydi u bu ko'rinishda. Prostaga yozish kerak emas. Endi shu orqali inson nima bo'ladi? Munosabatlari yaxshilanib, yaqinlashib boradi demoqchiman. O'yin o'tib ketdimi? Oqil Imom Nazarov. O'yin o'tib ketmadi, lekin siz uchun o'tib ketdi. Siz demak o'yinga kirib qolaman deb endi kirib olibsiz. Lekin biz faollarga jalb qilmoqchi edik. Mabodo Oqil Imom Nazarov chiqsa agar uni o'tkazib yuboramiz endi sekingina. Kursda dardga alohida ko'riladimi yo flatlar ichida ko'rib ketiladimi birdaniga? Alohida ko'riladi. Dard boshlanib, dard dasturlashtirilsa oddiy kichkina kichkina dasturchalar yozib boshlanib, ana undan keyin Flutter'ga o'tib, Flutter'da ham har bitta element bittadan chizilishi boshlanib, keyin to'liqroq user interfaysga, undan keyin algoritmlar shu holatda o'sib boraveradi. Amaliyot uchun kurs yakunida qancha vaqt ajratishni ko'zda tutgansiz? Bu tariflarga qarab har xil bo'ladi. Bu haqida ertangi webinarda batafsil ma'lumot olasiz. Hozir aytishim mumkin bo'lganligi, har bir kishi yoki o'sha guruhdagi kishilar umumlashgan holatda yoki har bir kishi o'zining mustaqil loyihasini yaratib tugatgan bo'lishligi kerak. O'shanga qadar biz imkon qadar yordam beramiz. 1-2 oy vaqt ichida o'zlarini o'nglab olish gunicha qo'llab-quvvatlaymiz. Kurs yakunida. Dasturda bitta til bo'lsa, boshqa tili bo'lmasa, qo'shimcha til o'rnatish imkoni bo'lmasa, shunda holatdan nima qiladi? Tushunmadim. Dasturda bitta til bo'lsa, boshqa tili bo'lmasa, qo'shimcha til o'rnatish imkoni bo'lmasa, shunday holatda nima qilinadi? Savol yana tushunarsiz-da. Masalan, dasturga kirgan vaqtda uni har xil tillilik qilmoqchimisiz? Masalan, dasturni ham rus tilida, ham ingliz tilida, ham o'zbek tilida ishlatadigan qilmoqchimisiz? Qancha idora tilida so'rasangiz bir tushunardik. Uzun qilib yozibsiz savolingizni. Dasturda bitta til bo'lsa, boshqa til bo'lmasa, qo'shimcha til o'rnatish imkoni bo'lmasa, shunday holatda nima qilinadi? Tushunmadim ochig'i. Dart dasturlash tili haqida ko'proq video qiling. YouTube video tarmoqda o'zbek tilida video kam dart tilini chuqur o'rgatsangiz juda zo'r bo'lardi. Bu kurs davomida ko'rib chiqiladi. YouTube'da joylanmaydi. Faqat mobil ilovamizda. Mobil ilovada ham hammaga huquq yo'q. Faqatgina o'sha kursga kirib olgan kishilarga bo'ladi. U esa joylar soni cheklangan. Juda cheklangan. Ya'ni kursga o'qimoqchi bo'lganlar bilan joylar soni o'rtasi 20'ye 1 nisbatta değerli. Hop. Dart'ın kaysa ideyada işletiladı. Farkı yok. İsteseniz VS Code'da işletin. İsteseniz bana Android Studio'da işletin. İsteseniz bana Dartpad'a kirseniz. Dartpad de bizden Google'dan. Online çıkadı. Şu anda işletseniz burada. C++'ni YouTube kanalida to'liq o'tib berganmisiz? C++'ni YouTube kanalida obyektga yo'naltirilgan dasturlashgacha to'liq o'tilgan, qolgan darslar ilovaga ko'chirilgan. Agar kim sabr qilib o'shalarni ko'rgan bo'lsa, agar ilovada davom ettirishadi, ilovada matnlarigacha yozib qo'ygan men. Faqatgina video emas, matnlarigacha, misollarigacha keltirib o'tganman. Toshkentda internet o'rik ekan, Qashqadaryoda raketa bo'lib ishlaydi. Ey yaşayın. Qashqadaryoga qaytinglar da bo'lmasam. Man oldin C++ ve Java Core'ni ko'rgandim. Hozirda Flutter'ga qiziqib qoldim va Dart'ni ko'rib chiqyapman va yo'qotib qolish tugatib demoqchidir. Siz tugatib qolish arafasidaman va kursga qanday qo'shilsam bo'ladi? Boshidan boshlashim kerakmi? Da boshidan boshlaysiz, nol lekin o'tib ketish imkoniyati bor sizda. Topshiriqlarni o'rinli bajara olsangiz. Kursga qo'shilgan vaqtda aytyapman, mana bu onlayn bo'lib har bir kishiga o'tilmaydi.
Ders bo'ladi, video ders tariqasida ko'ras topshiriqlarni bajarasiz. Topshiriqlarni biz lekin tekshirib beramiz, u avtomatik tekshirmaydi, bittalab tekshiramiz va o'sha payt keyingi bosqichga o'tib ketaversangiz bo'ladi. Dartni ham tekshirib ko'ramiz. Mabodo topshiriqni bajara olmasangiz, qaytib ketasiz, boshqatdan ko'rishingiz kerak bo'ladi keyin darslarni. Shuni yaxshi o'rganish kerak. Salom, salom. Flutter blok haqida qachon dars bo'ladi? Flutter blokni bugun ko'ra olmasak kerak. Yo'q. Kursda ko'ramiz yana Flutter blokni. Chunki o'zi vaqt bo'lib qolyapti ham. Qolaversa, blok juda katta mavzu. Lekin kursda to'liq ko'rsatilgan u. State management haqida darslaringiz bormi Flutter'da?